istalgan odamga qarindoshmi shogirdmi begonami hammasiga aytamanki sizlar bilan nasib qilgunicha ishlaymiz bir kunmi bir haftami bir oymi bir yilmi o'n yilmi alloh nasib qilgunicha ishlaymiz balkim bir umr ishlaymiz dargohimizga ko'pchiligingiz taniysiz biznes vakillari orasida yoshlarimiz orasida o'zini bilimi bilan tajribasi bilan ancha yillardan beri ulashib kelayotgan uzoq yillik biznes tajribaga ega m faktor uh, loyihasi asoschilaridan biri husan aka manmasai taklif qilganmi husan aka xush kelibsiz rahmat taklif uchun rahmat merkalar bilan hisoblasangiz bir ikki uch ming dollarlik merka bilan butun bir oylik chempionat mirani homiysi degan nomimiz va bo'lib ketgan paytlar bo'lgan xuddi hozir mana em faktor barakasi ikki yil uch yil to'rt yilda odamni tanigan bo'lsa o'sha to'qson sakkiz ikki minginchi yillar os shunaqa so tanilgan siz hasan aka bilan mana o'ziz davlat tashkilotlarida bir oylikka ham ishlagan paytlaringlar bo'lganmi biznesga kirayotganda hamma aniq pozitsiyani bilishi kerak kutuvni bilish kerak qanchalik bu nozik jihatlari bor qarindosh bilan mm. tadbirkorlik qilishda deymanda keyin man aytdim yo'q besh yuz bersa olgin sherikchilikda hali foyda olasan olmaysan nasa narsa dedim chunki u daxodga foydaga olib chiqishing kerak dedim endi <smgli>, hozir mana zamonaviy kasblarga kelsak u hmm. dizaynerlik de bo'ladimi video montaj bo'ladimi hmm. bir dasturchi bo'ladimi mana shunda biz bilgan ustoz shogird an'anasi biroz o'zgarganga o'xshaydi nazarimizda qanaqa ma'noda hmm. kimgadir million kimgadir ikki million kimgadir uch million kimgadir ko'proq ham berasiz albatta chunki shu ishingiz yurishi uchun hamma narsani o'ziz qila olmaysiz xuddi futbol jamoasiga o'xshab siz o'shalarni masalasini hal qilishingiz kerak tajribali insonlarni muvaffaqiyatga erishgan insonlarni o'sha aysber ko'ramizda uni tagidagi qancha mashaqqatlar bosib o'tgan yo'llarni har doim ham ko'rolmaymiz lekin shunaqa bir barakali yillar bo'lganki ikki yilda biznesimiza ikki yuzta xodim bo'lib ketgan nimani olsak pul bo'lganda va xudo xohlasa bugungi suhbatimiz hammamiz uchun xalqimiz uchun yoshlarimiz uchun Uh, bir manfaatli bo'ladi degan umiddamiz duo qilamiz yaxshilikka ah, sababchi xudo xohlasa xudo xohlaa bo'lsin assalomu alaykum do'stlar yana mana sizlar bilan avlo podkastimizni navbatdagi soni men murod sodiq va bugun dargohimizga ko'pchiligingiz taniysiz biznes vakillari orasida yoshlarimiz orasida o'zini bilimi bilan tajribasi bilan ancha yillardan beri ulashib kelayotgan uzoq yillik biznes tajribaga ega em faktor loyihasi asoschilaridan biri husan aka mamasaidi taklif qilganmiz husan aka xush kelibsiz rahmat taklif uchun rahmat to'g'ri sizni ko'rib boshimiz osmonga yetdi mana shu minbarda mana shu avlod podkastimizda bir ojizona boshlagan loyihamizda sizni kelishingiz sizni bir bizni auditoriyaga bir Uh, suhbatda qatnashishingiz biz uchun juda ham katta sharaf uh, va xudo xohlasa bugungi suhbatimiz hammamiz uchun xalqimiz uchun yoshlarimiz uh, uchun bir manfaatli bo'ladi degan umiddamiz duo qilamiz yaxshilikka sababchi xudo bo'lsin xudo kommentlari eng ko'p layk like olgan uh, muxlisimizga kitoblar sovg'a qilamiz va husan aka tomonlaridan shaxsan har bir besh minggacha bo'lgan uh, foydalanuvchiga chiqqanda masalan besh mingta ko'rilgan youtube kanalimizda besh yuz minglik hadya bor besh yuz minglik hadya kimga beramiz aka aka siz endi mani masalam ko'p sizni jamoangiz ichidan tanlab eng zo'r sayt egasigami eng zo'r savol egasigami loyihangiz rivojiga eng zo'r bilmayman hissa qo'shilish bo'yicha taklif nima bergan insongami har besh mingta bitta g'olibni belgilaysiz suan aka mana buni nimani belgiladin deb o'sha videoni tagini ping qilib qo'yasizlar falonchiga deysiz keyingi o'n mingda yana kimnidir tanlaysiz manga shu eslatma tariqasida qilsangiz biz albatta avlo podkasti bilan enfaktor loyihasi deb alohida besh yuz mil beramiz do'stlar bu imkoniyatdan foydalaning mayli besh yuz ming arzimagan nima bu ko'rinar lekin agar o'sha sizga in faktorga borib o'sha spikerlar bilan gaplashib o'sha man ko'p marta boraman borganman o'sha muhitda turishingizni o'zi har bir sekundi to'g'risi g'animatda kimnidir taniysiz orttirasiz tanish orttirasiz va hokazo bundan foydalanishingiz kerak va bu uh, ayniqsa yoshlarimiz uchun juda ham katta uh, imkoniyat hisoblanadi huson aka bizni formatimizda uh, suhbatdoshimizni o'zi haqida keyin uh, hayoti ozgina uh, gaplashamiz chunki ko'pchilik tajribali insonlarni muvaffaqiyatga erishgan insonlarni o'sha aysberg ko'ramizda hmm. uni tagidagi qancha mashaqqatlar bosib o'tgan yo'llarni har doim ham ko'rolmaymiz <laughs> hayotingiz haqida bir qisqagina aytib bersangiz marhamat ho'p endi biza hasan akam bilan enfaktor loyihasida ham biznes marafonda ham juda ko'plab joylarda chiqishlarimiz bor ko'p joyda biznesni qanaqa boshlaganimiz haligi o'n ming dollar qarz olib boshlaganimiz bu narsa haqida gapirganmiz imkon bo'lsa bugun bir aytilmagan gapirilmagan gaplar bo'lsa manimcha bir manfaatli bo'ladi zo'r bo'ladi ho'p ha endi mana xudo xohlasa bu yil qirq to'rtga kiramiz yetmish sakkizinchi yil tug'ilgan bo'lsak hasan akam bilan shu onani qoridan beri birga tug'ilib bog'cha yettita maktabda o'qiganmiz nia man dushanbeda samarqandda xo'jandda artek lagerlarda toshkentni maktablarni bitirganmiz institutga sharshunoslik institutiga kirganmiz to'qson to'rtinchi yil o'n olti yosh edik birinchi kursni bitirib keyin biznesni boshqaruv fakulteti malayziyskiy deb nom olgan fakultetga ikkinchi kursga o'tganmiz u yerda yuzta eng butun respublikadagi e, en institutlardan eng a'lochi bolalarni yig'ib atbol qilib o'qitishgan o'sha to'qson besh to'qson sakkizinchi yillar malaзiйсkiy institutda o'qib малайзийский e, deganimiz har oy malayziyadan professorlar kelardi har xil fanlardan marketing menejment moliya iqtisod biznes english juda ko'plab fanlarni modul tizimida o'qiganmiz o'sha to'qson sakkizgacha o'qib oxirgi uchinchi to'rtinchi kursimiz paytida hamma bolalar qayerdandir nimadir ishni boshlayman desa biza ham endi har xil ishlarga harakat qilganmiz fozilqor akamni machitlarida ikki yil syomkada bo'lganmiz hasan akam syomka shunday bitta kamerani olib fozilqor akam qumar machidlariga borib syomka qilganlar o'sha paytlar uchinchi to'rtinchi kurslar bo'lardi har juma o'zi военный kafedra qo'yilardi военный kafedrani birinchi ikkinchiga darsi borib kun bo'yi bo'lsa shunda jumaga yaqin ruxsat so'rab ishimiz bor deb bir joyda ishlaymiz deb masjidga fozliqor ekan masjidlariga borib shunda kamerani syomkaga qo'yardik o'zimizga запис qilamiz desak odamlar hasan aka husan aka ey hasanjon husanjon bizlarga ham keyingi hafta mana shu i olib keling deyishardi bo'ldi bu bitta odam so'radi ikkita odam so'radi o'ntalab yigirmatalab kassetani zapis qilib olib kelib o'zimizga degan narsa odamlarga ham manfaat bo'lib ishqilib bir yil ikki yil fhozig'or akamni yonlarida hasan akam zaisda bo'lsalar man keyin machitn eshigini yonida kasetalarni savdo qilganmiz e, keyin lekin shu to'qson sakkizinchi yil fevral voqealarida o'ziga yarasha bilsanglar portlash bir narsalar bo'lgandan keyin ozgina to'qson to'qqiz bu, bu nozik to'qson e, sakkiz to'qson to'qqizinchi yildaam e, nozikroq masala bo'lib qoldi o'shanga qo'l quruq yonadigan paytlar bo'ldi o'shanga keyin rahmatlardamiz aytdilarki bolalarim ustoz yonlarida yurganinglar yaxshi lekin bu soha sal nozikroq soha har xil odam bor bilib bilmay xo'lquri yonayotgan payt endi kelinglar o'zimiz oilaviy ishga o'taylik deb to'rtinchi kurs edik endi o'zlari u ish qilib ko'rdilar bu ish qilib ko'rdilar endi yoshlar shu biza teng edimi qirq uch qirq to'rt yoshla edilar shu paytlar ha to'qson yetti bo'lsa demak qirq to'rt yosh ekanlar hozir bizani yoshimizda birga keyin bir ikki ishlarni ayturdilar ho'p ho'p deb haligi yosh bolalar ba'zida xo'p xo deb yana buyoni qilsak bir kuni xohlasanglar yaxshi gap bilan xohlasanglar yomon gap bilan shu kuchni bir joyga ursak baraka bo'ladi dedilar o'n ming dollarga o'sha bitta qarzga bitta dastgohni sotib oluvdilar rezograf degan dastgohni olib uyimizda taqachida podvolarda dadamiz onamiz uchta farzand endi to'rtta o'g'limiz unda akamiz to'rtta farzand uyda ish qilib podvalda ishni boshlaganmiz buxgalteriya blankalarini kompyuterga nabor qilardik keyin chiqarardik olib borib konselyariya do'konlariga sotishni o'rgatganlar keyin to'ylarimizda taklifnoma topolmaganmiz topib topib bir joydan zakaz qilib keyin o'zimiz nima qilsak balkim qolganlarga ham shu narsa muammo bordir deb taklifnomalar chiqarganmiz keyin o'shandan blanka biznesi taklifnoma biznesi keyin kanstovar kliyentlar kansovar so'ragan kansttvar biznesi boshlangan keyinchalik poligrafiya biznesi boshlangan ish qilib shunaqa qilib oilaviy haligi har hamma o'zbekni xonadonida bo'ladigan ota ona o'g'illar bilan umuman oilaviy kichkina biznesdan shu olti kishilik biznes boshlangan lekin xudo baraka bergan dadamizni hayotiy tajribalariyu bizani shu malaiskiy institutda olgan yangi bilimlarimizni birlashtirib oilaviy biznesimiz shunaqa boshlangan to'qson yettini oxiri to'qson sakkiz boshlarda lekin shunaqa bir barakali yillar bo'lganki ikki yilda biznesimiz ikki yuzta xodim bo'lib ketgan nimani olsak pul bo'laverganda klient mana buni olib kelib ber olasizmi tefal desa bo'ldi deganmiz borib ippodromga borib tefal qidirganmiz telefon topib bera olasanmi desa borib telefon topganmiz hosttovar olib ber olasanmi desa bo'rizor bozoriga chiqib xhost tovar olib unda naqd pulga olib per sotsangiz ham bo'laveradigan paytlar shunaqa qilib oilaviy biznes boshlangan keyin ikki yilda shunaqa zo'r bo'lib ketgan endi zo'r <laughs> bo'lib ham oddiy tadbirkorga nisbatanda baraka bo'lganki o'sha institutdan umid fondidan chet elga borib kelgan bir do'stimiz ma'murjon aka degan do'stimiz ikki yildan keyinkes sizlar ikki yil oldin boshlagan biznesinglar unaqa ko'z tegmasin yaxshiyu lekin nomimiz ch msaidov bo'lardi o'shanda nominglar yaxshi emas birorta brend qilishinglar kerak amerikada ofi depo ofis staples degan yeah. setlar bor deb nom qo'yingla bo'ldi bugun eytsalar <laughs> ertasi hasan akam bilan o'tirib olib bir init o'n ming qilib o'ttizta qirqta variantdan nabroска qilib ofis market qilganmiz ofis <laughs> market deb tanlaganmiz <laughs> shogirdlar <laughs> bilan xuddi hozir nimada infaktorda shogirdlar ko'pku ham dizayner bolalar bilan nabroska qilib to'rtta yo'nalishimiz bo'lardi taklifnoma пригласительный poligrafiya qilib demak op marketda to'rtta yo'nalish bor to'rtta aka uka bor keyin ikkisi ham hasan husan to'rtta yo'nalish qilib o'zimizcha endi brend qilganmiz qilganmizyu o'shanda ham ikki minginchi yillarda keyin bilsangiz dunyoda jahon chempionati bo'lardi koreya yaponiyada bo'lganda hasan akam shu televideniyadagilar bilan zo'rdilar edilar to'yga taklifnoma qilib berardilar bir пригласительный bir kalendarlar sovg'a qilsa keyin hamkorimiz homiy ofis market deb o'sha ikki minginchi yillarda chempionat mirada arzimagan pul bugungi merkalar bilan hisoblasangiz bir ikki uch ming dollarlik merka bilan butun bir oylik chempionat mirani homiysi degan nomimiz va market ketgan paytlar bo'lgan xuddi hozir mana en faktor barakasi ikki yil uch yil to'rt yilda odamni tanigan bo'lsa o'sha to'qson sakkiz ikki minginchi yillar osmark shunaqa tanilgan shunaqa boshlangan endi qisqacha biografiya Hmm. demak hozirgacha asosan hasan aka bilan birga bo'lgan ko'p hamma biznes desa bo'ladi ya'ni o'qish uqış, o'qishdan tortib bizneslar ham hammasi izda bizada hasan akam bilan mana shu to'qson yettinchi yildan ikki ming oltigachami o'n yil ofis marketda birga bo'lganmiz keyin bizneslar ko'payib ketgandan keyin bo'lgan paytlarimiz bo'lgan oldin hamma biznesda oltita o'sha oila a'zolarini ulushi teng bo'lgan bu bo'lsa keyin qarasak sal o'zgarisha evolyutsion o'sganda ikki ming oltimi ikki ming yettilarda kelishib bizneslarni bo'lganmiz bo'pti masalan mana bu taklifnoma biznes ibrohim qaraydi adamiz bilan onamiz uusauyoqdamanda poligrafiya hasan akam bilan ikrom akamda shunaqa bo'lingan keyin ikki ming yettidan ikki ming o'n yettilargacha alohida bo'lgan yillarimiz bo'lgan ya'ni biznesda bir bo'lmaganmiz bir birimizga mundoq maslahat yordam kerak bo'lsa berganmiz lekin bo'lmagan lekin shu narsani tushunganmizki birga bo'lganimizda baraka katta bo'lgan bir plyus bir o'n bir bo'laverganda yani hmm. alohida bo'lganimiz man yuz so'm bular topgan hmm. bo'lsalar birga birga bo'lgan paytlarimiz kuchli birlashtirsak ming so'm pul topsa bo'ladigan bir barakali ishlar bo'lgan o'shanin uchun keyin shu narsani tushunganmizki demak ayniqsa endi biz to'rtta aka ukamizyu lekin hasan akam bilan biz bir birimizni to'ldiradigan bir nimamiz bor ekan keyin shu baribir qachondir ikkalamiz yana bitta biznes qilamiz deganmiz lekin shu oxirgi o'sha hasan akam dex loyihalari to'rt yuz ming dollarga tushgan deb ko'p aytamizu ikki ming oltinchi yil o'n besh o'n oltinchi yillarda shunaqa muammo bo'lganda bizneslar krizisga uchragandan keyin ikki ming o'n yettinchi yila shu infaktor <laughs> loyihasini birga boshlagan paytimizga to'g'ri keladi ikki ming o'n yetti o'n sakkiz o'n to'qqiz yigirma endi o'n yettinchi yil birinchi pробный ko'rsatuvlar syomka qilganmiz ikkitagina keyin o'n sakkizinchi yildan faktor loyihasi bir alohida yaxshi temp olib razgonni olib chiqqan bu yerda mana hasan akam bilan qilganmiz lekin qirq to'rt yildan beri birgamiz mana musiqa maktabiga ham birga borganmiz artek lagerlarga ham birga borganmiz maktab bog'cha ish qilib xudoga shukur shunaqa huson aka oilada mana to'rtta aka ukamiz dedingiz farzandlar demak to'rtta bo'lgan beshta işte, to'rt o'g'il bir qizmiz bir qiz singlimiz eng kichkinamiz bo'lgan hmm. ular endi biznes boshlagan paytimiz kichkina bo'lgan hmm. qolgan aka ukalaringiz qanaqa hozir yo'nalishlarimiz oilaviy yo'nalishlarimiz ko'p hmm. kimdir poligrafiya sohasida kimdir taklirnoma sohasida hasan akamda de dekis manda deli yana boshqa yo'nalishlarimiz bor aka ukalarimizna bizneslar ular ham biznes tadbirkorlar hozir mana akamiz akamizz lumer mehmonxonani ular boshqaradilar ukamiz ko'proq mana qolgan oilaviy taklifnoma boshqa yoki boshqa biznes har birimizda nima bor yo'nalishlarimiz bor aytmoqchimanki mana otangiz o'sha mana fozilqor akani to'g'risini aytsam fozilqor akani o'sha paytda rostdan ham kassetalar juda ko'p bo'lardida youtube u paytda bormidi yo'qmidi ko'rilmas edi bo'lmagan lekin shu kasetalarni odamlar eshitardi shunaqa shunaqa boshqa imom domlalarimizniki bo'lmasa ham fozilqoniv ko'p bo'lardi bizlar o'sha kasetalarni eshitib borganmiz masjidlarga u yerda kasetani abdumandon aka degan akamiz yozardilar abdumandon aka kasseta yozardilar videoga tushirmasdilar bizada uyda o'sha m uch mingmi m yettimi degan bitta video magnitofonimiz bo'lardi am qiziqardilar shunda bitta shtativimiz bor edi shunda shtativ m yetti petichk ham bo'lmagan shundoy olib to'g'ri shunday borib qoraga запись qilsam bo'ladi jumaga to'g'ri bo'lganlar kib ketr qo'ying mayli a manga ham yozib berarsiz deb nima qilganlar juda bir samimiy bir nima bo'lgan keyin hoziqoram yaxshi ko'rib qolganlar bizada ham mana shogirdlar ko'p shogirdlarimizni yaxshi ko'ramiz yaqin bir aytganingizni qilib nu qilaversa shunaqa bo'lgan hozir mana m faktorni ko'rib biznes mavzusida maza qilib ko'rsak demak o'sha paytda ozilqori akani ma'ruzalarni tarqalishida olinishida katta rol o'ynagan ekan shunaqa bo'lgan qori akam rosa duo qilardilar hasanjon husanjon mana shu ma'ruzalar qiyomatgacha qancha insonni iymonga kirishiga sababchi bo'lsa sizlar ham teng sherisizlar desalar maza qilardik unaqa jay pul ko'p emas edi to'g'ri sotsangiz kasetangizni puli chiqardi j bo'lmasa yana ikkita yoniga kasseta qo'shib olib yana zapis qilardiniz boshqa qilardigiz lekin maruzadan mazza qilardikda o'sha oddiy qilib tushuntirib ota onaga bo'lgan hurmat umuman halol haromni bir fundamental narsalarni juda odamlarga yoqadigan qilib tushuntirardilar shunga bir ino mehrimiz tushganda otangiz mana shu ikki minginchi yillardan to'qson to'qqizdan buyog'ida o'sha dastgoh sotib olganlardan keyin bir tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanganlarmi yoki tadbirkor bo'lganlarmi o'zi yo'q dadamiz mana soyuz paytida endi unaqa tadbirkorlik deyarli bo'lmagan lekin bobomizni uylarida navoiylik bo'lgan navvoiyxonada ishlab kerasi katta bo'lganlar keyin mana shu toshkent nimasi teatralniy deydimi san'at sohasida isao bo'lgan sheroli jo'rayev g'ulomjon yoqubovlar bilan oldinmi keyingi yillarda shu teatrallarni bitirganlar san'atga tushunamand d bo'lganlar dadangiz ya'ni dada mani dadamlar o'zlari dadam dadam birga shu san'atga yaqin odam bo'lgan a san'atni yaxshi ko'rardilar nimalari bor edi youtubeda bor zapislar rahmon berdi boma desangiz endi ko'proq uyda nima qilib hikoya qilib oilaviy nimalarda yaxshi esdalik qilib qo'ygan ekanmiz shunaqa bo'lganku lekin keyinchalik nimada san'atda jaa unaqa ko'p nima qilmagan bo'lsalar ham tekstil sohasida forfor zavodlarda ya'ni soyuz paytida dushanbeda ishlaganlar u yerda ishlaganlar ishqilib shunaqa bo'lganlar lekin bir kun kelib shunaqa bo'larekanki ko'pinchalik boy ota kambag'al ota bor robert kesakini ko'p aytamiz haligi bilsangiz bittasi boy otam deydi bittasi davlatni ishida ishlaydi imana rayonini garononi boshlig'i bo'ladi sani dadang nima emas mani dadam л yani, yani, farqi nima qiladi ha. dadamiz ham shu o'ttiz beshmi qirq yoshlargacha karyera qilib qilib bir kunda rahbar o'zgargand joyi bo'shating deganda chiqib ketganman deydilarda davlat ishida kastumni ko'tarib keyin tushunganlarki lekin o'sha davlatni ishi insonlar bilan muloqot qilishni o'rganganlar yoki san'atni ichida yurib muloqot qilishni o'rganganlar <laughs> muomala qilishni o'shaning uchun to'qson oже mustaqillik bo'lgandan keyin to'qson uchinchi yillardan o'zlarini bir kichkina materiallar olib sotadigan do'konlarni qilib ko'rganlar nimadir o'xshagan nimadir o'xshamagan bir shveyniy sex qilib ko'rganlar nimadir o'xshagan nimadir o'xshamagan bizani endi man hasan akam ikrom akamlarni to'qson to'rtinchi yilda institutga kirish olib kirganlar akamiz to'qson oltinchi yili uylandilarmi yo to'qson to'rt uylandilar biz to'qson sakkiz u'ylandik ish qilib endi bu ham baribir oila uchun uchta farzandni o'qitish uylantirish bu xarajat bo'lgan lekin ishlari jia ko'ngildagidek bo'lmagan bo'lgan qora qozon qaynagan juda zo'r bo'lib ketmagan keyin o'shanig uchun to'qson yettinchi yilda шhвейный цsexlari bo'lgan boshqasi bo'lgan to'qson oltinchi yillarda nalogoiy qonunlar chiqqan agar vaqtida счет faktura доверенность blankalarni to'ldirmasa mana buncha shтрафf buncha miнимalka shtraf buncha раф degan keyin borib kansr do'konlardan o'sha blankani so'rasa hech qaysi qaysisafar do'kon sotmagan tipografiyalarga borsalar manga shu narsa kerak desa bo'ldi zakaz berasiz bahosi o'n besh so'mdan bo'ldi mana pulni ertaga keling qanaqa ertaga ikki hafta uch haftadan keyin kelasiz degan keyn shapka berib bir uch kunda qilib bering boshqa qilib bering deb davlatni tipografiyasi bo'lgan xususiy tipografiyalar bo'lmagan keyin shu bir ko'zlari nimaga tushganki prei optavik jurnallar bo'lardi shu ko'zlari tushgan mana shu dastgohni sotib olsangiz o'n ming dollarga bitta blanka sizga to'rt so'mga aylanadi olti so'm yetti so'mdan sotsangiz foyda qilasiz deganlar o'zlari o'n besh so'mga olganlarini biladilar blankani ua deganlar o' rostdan ham to'rt so'mga aylanadimi deganlar borib bir pochka qog'oz mana bunaqa donasi varog'i ikki so'mdan tushadi yana plyonkasi kraskasi boshqa xarajatlar bilan uzoq bilan to'rt so'mga tushadi olti so'm sotsangiz muncha qoladi deganlar e, olti so'm emas man o'zim o'n besh so'mdan olganman o'nz simdan sotsangiz ham birovlar oladigan paytedi endi donalab shunaqadan hmm. boshlangan oilaviy biznes ya'ni shunda lekin yaxshiligi ularni hayotiy tajribalari va bizani yoshligimiz chunki oylikka ham unaqa xodim olishga ehtiyoj bo'lmaganda oilaviy biznes og'zingdan tushgani qo'njingga kelsa nima shu oilaga ro'zg'orga boshqaga yo lekin ishni boshlasak klientlar bilan muomala qilishni o'rgatganlar savdo qilishni o'rgatganlar hisob kitob qilishni o'rgatganlar xodimlarni ishga olishni o'rgatganlar endi uni ichida qancha xodimlarni o'g'riligiyu qancha proverka laryu boshqa hammasi tadbirkor bosishi mumkin bo'lgan hamma panshahalarni bosganmiz shu tajribadan peshona urilib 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 pushverganmiz endi balkim o'zimiz yosh bola bo'lib biznes boshlaganda balkim tashlab ketgan bo'lardik tijorat bizaga emas ekan deb bularni endi hayotiy tajribalari endi qirq to'rtga kirgan insonni tajribasi o'n sakkiz yigirma yoshdagi insondan tajribadan yaxshiroq bo'ladida shai bilan hayotiy tajribalari bizani o'sha qonimiz sel harakat nimaligimiz balkim shu bir baraka omili bo'lgan bo'lsa kerakda siz hasan aka bilan mana o'ziz davlat tashkilotlarida bir oylikka ham ishlagan paytlariglar bo'lganmi yo'q bo'lmagan bo'lmagan davlat tashkiloti oylikka esimda bir marta o'sha hasan akam как раз de hal to'rt yuz ming dollarga tushgan qarzlarni videosi bor qimmatga tushgan darslar ko'rmaganlar bo'lsa o'shalarni ko'rishani tavsiya qilamiz o'sha payt ozgina sherikchilik paytda kelishib bo'ldi man biznesni boshqarib nima qilaman siz mazza qilib dam olavering boshqa xohlagan ishingizni qiling deganda o'sha payt u yerdan ish qidirganlar bu yerdan ish qidirganlar bir ikkita joylarda bir oy oyiga mana sizga uch ming dollardan beramiz degan shu yerda toshkent shahria borganmiz mazza qilmaganmiz pulda ham emas ekan uch ming dollar bersak mazza qilmasangiz bu uzoqqa bormas ekan bu odamlar ertaga bizadan norozi bo'lib qoladi deb o'zimiz uzoq ishlaolmamiz deb aytganmiz pulingiz kerak emas shunda nima qilaylik desak ham he mana bu mayli kelganinglarga yarasha mana buni olinglar deb norozi bo'lmasin deb nima qilinganu lekin ja birovni qo'liga oylik ishlaydigandan unaqa katta tajribamiz yo'q lekin o'zimizni oilaviy biznesni noldan boshlab xodim bo'lib oylik olib keyinchalik dividend bo'lib qanaqa qilib sekin sekin aborotni ko'paytirish qanaqa qilib savdoni ko'paytirish qanaqa qilib xodimlarni boshqarish qanaqa qilib klientlar bilan posтавщикlar bilan ishlab chiqarish bo'lmasa savdo bo'lma hamma tizimda chiqqanmiz sekin sekin pishganmizda ichida maktab bo'lgan judayam bir otani o'rni ayniqsa o'g'il bolani rivojlanishida juda yam muhim rol o'yaydi va o'sha otangizni bosib o'tgan yo'llari demak siz biz mana hozir yoshlarga ko'p maslahat beramiz oldin valantyor yani bo'lib ishlab ko'r tekinga ishla mm. ko'r og'riqli joyini siz shuni demak otangiz bilan qilgansizda biza shu shogird bo'lgan endi fozilxon akam yani, mana masjidlarda ishlaganimiz pul kelsa hmm. kelmasa ham qilamiz deganmiz bir yilmi ikki yilmi lekin keyin oilaviy <laughs> biznesda shu ichidan pishib şey, pul kelsa kelmasa qilaverasizda oilaviy ishda işte. lekin ya, kendine, a pul kelsa kelganda nima mana xuddi hozir bitta shu loyihangizdan pul topsa bitta mikrofon olishim kerak bolalarga kamera berishim kerak noutbuk olishim kerak sharoit qilishim kerak degandek tushganni shu sharoit yaxshilashga bir birri baraka bo'lgan shu yerda ko'zimiz pishgan shu yerda ya'ni ko'p tadbirkorlarda bu savol bo'ladi deymiz yoshlarimizdan ham ko'p savol tushadi xususan mani o'zim uchun ham qiziq biznesda mana oilaviy biznes deymizmi yani, yoki o'ziz biznes qilsangiz qarindoshlaringizni ishlatish masalasi birga ishlash masalasi bor ba'zida qattiq biznes bu ambitsiya uh -huh. biznes bu talab bor ed kpi degan narsalar mm -hmm. bor mm -hmm. e, mana endi sizda bu butun umrlik faoliyatingizda mm -hmm. hasan aka bilan birga ishlashingiz mm -hmm. aka ukalaringiz bilan mm -hmm. birga ishlashingiz balki jiyanlar ishlashi mumkinda mm -hmm. qanchalik bu nozik jihatlari bor qarindosh bilan mm -hmm. tadbirkorlik qilishda deymanda bizani mm -hmm. oilaviy biznesimiz birinchi xodimimiz xolamizni o'g'illari bo'lgan mm -hmm. jhamol degan jiyanimiz bor keyin yana shogirdlarni ichida amakilarni o'g'illari ammalarni bolalari xolalarni bolalari yonimizda ishlagan bizneslarimizda lekin sekin sekin bular ham pishib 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 endi san zo'r bo'lding ya'ni ko'proq nima qilmoqchi bo'lsang uchirma bo'lib bo'ldi deb nima qilingan yo'q yo'q ko alohida alohida biznes bo'lgan endi kimdir besh yildan keyin kimdir o'n yildan keyin kimdir o'n besh yilami yo hozirgi ishlab yurganlari ham bor chunki hamma ham biznesmen bo'laolmaydi bir xillar faqat yaxshi xodim bo'la oladi istasangiz hamda u qonda ham bo'lishi kerak ekanda man doim aytaman me masalan manda amaki amma tomonlar bor и onamlardan tog'a xola tomonlar bor farqini ham n ba'zida solishtiramizda amakilarni bolalari ammalarni bolalari bugun o'sha hammasi bir xil shogird bo'lgan lekin kalibr zo'r man aytaman demak bu, bu tomonlama bobomizni qonlarida zo'rroq bo'lgan ekanda deyman ota tomonda ha ota tomondan tog'alarni bolalari yaxshi bo'layotganlari bor lekin xolalar bolalari demak се ularni ota tomonidagi genida bor bu tomonga nisbatan kamroq bo'lgan ekan deymizda bor mana xolalarimiz bolalar yaxshiyu rezultatlari masalan balkim bu zapis eshitsa işte, o'zlari ham bir o'ylab şey, ko'rish kerak o'sha ambitsiya baribir qonda bo'larkanmi gena hmm. bo'larekanmi harakat qiladi bu bittasi bugun kalibri erak bo'lsa million dollarlik nimaga erishgan jiyanlarimiz bor mana shogird bo'lib oddiy e, e, ammamizni bolalari amakilarni bolalari bugun kerak bo'lsa bizneslari bemalol milliondan tepaga chiqib qoldi bo'lmasam bir yani, paytlar ular ham shu oddiy nima bo'lgan tog'alarni bolalari bor ular ham yoma ular borgina yuz mingdan tepa mm. xolalarni bolalari bor masalan yuz minglik biznesi ham yani bo'lmasa kerakda bo'lmasam bir xil boshlagan mm. <tifan> kandemak kalibr balkim <gaini> genida baribir bila chunki bo'lmasa birga yurgan birga nima qilgan endi uni bilmayman o'zimcha hozir joyig kelgan aytdim nima demoqchiman har bir inson avvalambor xudo yuqtirgani nasib qilgani harakati nimasiga desa bo'ladi hatto bitta oilani o'zida ham beshta farzand besh xil rezultat bo'ladi hmm. dadamiza to'qqizta farzand bo'lganlar to'qqizta farzandni ichidan bular ikkinchi farzand bo'lsalar qanaqadir bularda bula baraka ko'proq bo'lgan hamma akalari ham ukalari ham kerak bular atroflarida jipslashgan yoki o'zimizda ham beshta farzand bo'lsak eng barakaliroq nimamiz to'rtta aka ukani ichida masalan xudo hammani rizqini qancha o'zi bog'liq o'zi beraveradiku lekin baribir harakatini sababini qilaverish kerak nima demoqchiman ishxonaga endi oilaviy biznesga yaqinlana olish kerakmi yo'qmi deganda kutuv degan narsa bor yaqin deganda bu qarindoshingiz bo'lishi mumkin bu qo'shningiz bo'lishi mumkin bu sinfdoshingiz bo'lishi mumkin bu og'ayningiz bo'lishi mumkin biznesga kirayotganda hamma aniq pozitsiyani bilishi kerak kutuvni bilish kerak endi mana qarang biznesda eng asosiy narsa kutuv degan narsa borda umuman biznesda ham hayotda uh, ham ishga qarindoshingizni olasizmi qo'shningizni olasizmi jiyaningizmi sinfdoshingizmi eng asosiy narsa insonlarni kutuvi hmm. masalan man faktorda hasan akam bilan sherikman bo'ldi har bitta narsamizni sherik bilan kelishadigan bir sherikni fikrini inobatga olinadigan roziligini olinadigan tomonlarimiz bor nimani man sherikni rozi bilan roziligi bilan qilaman nimanidir qilmayman lekin sherik bor xodim bor masalan enfaktor loyihasi bo'ladimi boshqa bizneslarimiz bo'ladimi xodim u xodim jiyanim bo'lishi mumkin u xodim begona bo'lishi mumkin shogirdlar qo'shni bo'lishi mumkin ya'ni xodim har bir insonni bir joyga kelgandan keyin ishga kelgandan keyin kutuv bor biznesni egasi biznesni issig'iga ham sovug'iga ham mas'ul mana shu biznesingiz hatto mana shu ijtimoiy loyihangizda ham shu joyni arendasiga xodimingiz mas'ul emas shu joyi mana shu mikrofoni bo'ladimi interneti bo'ladimi sveti bo'ladimi bolalarni oyligimi choyimi boshqasimi loyihani asoschisi shu puli bilan boshqasi bilan fidokorona jon kuydiradida ana endi xodimmi jamoami boshqa partnyor deysizmi u odamlarni nimasi bor kutuvi bor ya'ni masalan hozir kadr ortida turadigan shogirdlaringiz jamoadagilar yoki montajdagilar bular har kuni ertalab sizga kelib kechqurun ketishiga sizdan nimadir kutuv bo'ladi in faktorda ham bepulga bo'lsa ham keladigan shogirdlarimiz bor lekin ularni kutuvi borda hmm. ota onasi aytadiki bor bolam shuyerda hasan husan akani yoniga borsang ish o'rganasan tajriba olasan uyerga safar hoshimevlar murod nazarovlar falon falon palon insonlar keladi yoki odamlar besh yuz ming bir million to'lab kiradigan treninglarga sen bepul kirasan deydigan kutuvi bor shunga bo'lsa ham bepul desa ham ertaga beshta shogird olamiz desak kamida ellikta de odam keladida bepulga ham stajyorlikka nimalikka yoki qaysidir muddatdan keyin bepulga kelmaydi yo aka deydi man yo'l kiram kelishim ketishim deydi masalan talaba bolalar mayli kimgadir besh yuz ming bo'lsa ham stipendiya qilib beringlar deyman o'zi so'ramasa ham aytamanda ikki oy uch oy mundoq ko'raman bo'ladigan bola bo'lsa shu bolalarga besh yuz mingdan bo'lsa ham stipendiya qilib beringlar hatto işte, ijtimoiy loyiha bo'lsa ham kutuvini to'g'ri qilaman bepulga rozimin besh yuz ming bo'lsa ham beringlar deyman ya'ni sal qo'lidan ish kelib qolsa cheklistlarni to'g'ri qilishni boshlasa endi o'rgatasizda tarbiyalaysiz biz biz наоборot vaqtimizni ketkazamiz buni qil buni qilma buni qil chunki biz doim aytamizki sizlar bu yerga ishga keldim deb qaramanglar institutga borib kontrakt to'laysizlar yo bu yerga kelib ham ish o'rganaman ham yana stipendiya <stereotype andals> olaman uh -huh. deb qaranglar deymiz demak <cjack�> keyin besh yuz ming keyin bir million keyin bir yarim million keyin kimgadir ikki million kimgadir ko'proq kimgadir kamroq beriladi sizni ham hozir jamoangizda ishlayotgan bolalarga yo'q aka man kelaman lekin mani <someti> borishim kelishim abedim uyga nimam bor hech bo'lmasam ikki millionmi yo ko'proqmi yo kamroqmi qanchadir bersangiz kelaman deydi u siz foyda qilasiz qilmaysiz uni qiziqtirmaydi chunki uni o'zini kundalik xarajati bor bo'ldi deysiz kimgadir ishi zarurligi ki uchun sizni loyihangiz uchun kerakligi uchun kimgadir million kimgadir ikki million kimgadir uch evet. million kimgadir ko'proq ham berasiz albatta evet. chunki shu ishingiz yurishi uchun hamma narsani o'ziz qila olmaysiz xuddi futbol jamoasiga o'xshab siz o'shalarni masalasini hal qilishingiz kerak nima demoqchiman shogird bo'ladimi jiyan bo'ladimi tog'a bo'ladimi qo'shni bo'ladimi kutuvingiz qanaqa deymiz kirishdan so'raladi kimdir sho'pirlikka kiraman desa masalan manda bo'lganda sho'pirlikka bir qo'shnimiz kirganlar aytaman aka to'g'rimi to'g'ri yon qo'shnimsiz jon jigarsiz ishxonada hamma qatori sizdek qaraymiz qaysidir joyda ishi masalasi sal qattiqroq gapirsak qo'shnichiligimizga ta'sir qilmasa ishlaylik boshqasiga ta'sir qilmasa qarindoshchiligimizga ta'sir qilmasa ishlaylik ish bor joyda talab bo'ladi ish bor joyda qayedadir endi срок degan narsa bo'ladi jahl chiqishi bor boshqa bor uni ko'ngilga olmaymiz ish yuzasidan siz yomon emas shu holatga bo'lgan munosabatga fikr bildirgan bo'lamiz deyman istalgan odamga qarindoshmi shogirdmi begonami hammasiga aytamanki sizlar bilan nasib qilgunicha ishlaymiz bir kunmi <hapta> ma, bera ima, bera ima, yilma, <hapta> çün, bir haftami bir oymi -e bir yilmi o'n yilmi alloh nasib qilgunicha ishlaymiz balkim bir umr ishlaymiz o'shaning uchun bir kun kelib sizda ham huquq nima bor ketishga bir kun kelib mamodo mani ko'nglim to'lmasa manda ham aka ukaligimiz qola qolsin sizga ruxsat deb tarqatishga huquqim bor lekin bir birimizga odamgarchilik nuqtai nazaridan hech bo'lmaganda bir oy oldin aytsak siz ketadigan bo'lsangiz ukam o'rningizga odam tayyorlash kerak yoki ketmoqchi bo'lsangiz o'rningizga kami man sizga bir mehr berdimmi kelib o'rganishingizga siz demak shogird tayyorlang yo o'smoqchi bo'lsangiz yo ketmoqchi bo'lsangiz shogird tayyorlang non tuzni oqlash uchun deb aytamiz o'shanin uchun bu, hmm. bu kutuv endi masalan o'xshatish qiladigan bo'lsangiz bu ishxonangizga bugun hozir shoper kerak bo'ldi moshinangiz bor lekin o'ziz kundalik nima qilasiz bugun toshkentni sharoitida bitta sho'pir oladigan bo'lsangiz nechi pul bersangiz shopir keladi toshkentni sharoitida to'rt million besh million masalan moshina o'ziziki benzin o'ziznki hamma xarajat sizniki uch to'rt million bersangiz bemalol keladi uch millionga ham topolasiz o to'rt millionga ham topasiz besh million bersangiz undan ham ko'prog'ini zo'rrog'ini topasiz eng minimalni qancha bersangiz topasiz manimcha ikki yarim ikki yarim million uch million ikki yarim uch millionga ham bemalol topasiz endi yani masalan kimdir ikki yarim millionga bo'lsa ham kelaman dedida lekin qarindoshingiz keldi shu qarindosh begonadan ko'rishuni olaydi dedingiz ikki yarim millionga ham tanlov turibdi lekin shu aldamas hmm. shu mani nima qilmas bo'ladi dedingiz uch millionmi uch yarim millionmi berdiz oqibat qilib to'rt million berdingiz demak shu da to'rt million siz tijoratingizdan orttirib berasiz lekin tijoratingizni xudo baraka berdida siz biznesingiz bunga uch million bunga bir million bunga to'rt million bunga besh million lekin hammasini xarajatini oyligini arendasini kommunal loyihaiz sekin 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 yig'ilib bir yilmi ikki yilmi uch yilda bir kun kelib siz lacetti ol olsangiz o ol ololsangiz voy aka siz kaptiv oldingi man sizni yoningizda besh yildan beri ishlayapman manga ham bitta kaptiv olib berasiz degan kutuv qilish kerak emas kerak emas ishchi kutmaydida voy siz kaptiva oldingiz man yoningizda besh yildan beri ishlayapman manga ham bitta kaptiva olib berasiz desa o'sha kutuv muammo bo'ladi hmm. yoki bir xillar aytadiki onam orqali xolamlar yoki qarindoshlar nima qiladi shu jiyaningni ishga ol yo'q olmayman onam aytganlari uchun olaman begonaniku qattiq qattiq gapirib urishib ishlatsam indamaydi buni qattiq gapirsam yana onasi orqali onam orqali manga нi bo'ladi ana shu yaxshi emas hmm. ba'zidachi o'sha şu oqibatna shundoy borib besh millionni bergan ham yaxshiroqda hmm. chem ishingizga ziyon keltiradigan jiyanni qarindoshni olib qo'yganingizga nozikroq masalada aslida yo'q o'shaning uchun aniq qilish kerak manga qaran ishxonada hmm. onani xolani tog'ani aralashtirish yo'q ishxonada hmm. ish ko'chada aka ukamiz oqibat boshqa boshqa kerak bo'lsa puliz zo'r bo'lsin oqibat qiling to'y qilsa bir ko'kiz olib borib bering qo'y olib borib bering bir narsasini qarashing bu yoki hammaga oylik buxgalteriyadan oldida siz yoningizdan yana oqibat qilib bir narsa bering bu mani qarindoshligim degan ma'noda lekin ishda sho'piri bahosi to'rt million bo'lsa demak buni ham bahosi to'rt million bo'lishi kerak eng zo'r sho'pirni bahosi besh million bo'lsa buni ham bahosi besh million bo'lishi kerak lekin aka man qarindoshingizman menga ming dollar bering desa ukam aka ukaligimiz qolsin deysizda de, biznesim ko'tarmaydi ming dollarlik sho'pirni deyishingiz kerakda de? ya'ni har qanday ikkinchi masala sizga lekin zo'r montajor kerak zo'r mutaxassis aytishnik kerak u sho'pirdan ko'proq berishga rozimisiz sho'pirga to'rt yuz to'rt million bersangiz zo'r mutaxassisga bilmayman montajermi ma, aytishnikmi besh o'nta masalangizni hal qiladigan bola ming dollar desa ham agar ko'tarsa olasizda voy nimaga ana san begonaga ming dollar beryapsan mani qarindoshing bo'lib manga uch million yo to'rt million beryapsan desa san o'sha ishni qilsang sanga ham beraman deyishingiz kerakda u ishga loyiq bo'lsagina berish kerak to'g'ri man oже mana keyingi savolim o'zi shu haqida edi ming yillardan beri shakllangan bizni ustoz shogird an'anamiz borda hmm. buni oldin ham ozgina ko'tardik endi sizni tajribangiz yuqori bu bo'yicha mana novvoy bo'ladimi usta hmm. bo'ladimi hmm. yillab yonida yurib ustachilik nimasini olib o'sha ustozi fataha deymiz deymiza duo qilib san tayyorsan endi borib yo xohlasang tirikciligini qil tirikchiligingni qil mana yoki sanga mana keyingi buyurtmalarimni o'zing qil yoki qayerga borsang boraver sandan roziman deb ustoz duo qilgan va o'shani mana ko'pchiligi ko'ramiz o'shani duosini olgan shogirdlar bir baraka topgan bar payt top yeah, yeah, bo'lganda endi hozir mana zamonaviy kasblarga kelsak u mm. dizaynerlik bo'ladimi video montaj mm. bo'ladimi bir mm. dasturchi bo'ladimi mm. mana shunda biz bilgan ustoz shogird an'anasi biroz o'zgarganga o'xshaydi nazarimizda qanaqa ma'noda mm. yoshlarimiz dasturchiga yoki bir video videomontaj qaysi sohadan bo'lishidan qat'iy siz ustoz shogirdlikka tushing deydida bir ikki oy ishlaydi olti oy bir yil bo'lar даже bir yilga yetmasligi ham mumkinda olti oydan keyin sal qo'li kelishadi ustoz unga bor budini beradi hmm. ta'lim vaqtini mehnatinida hmm. keyin ustozdan balki bir ikki million olib turibdida bir head hunting degan narsa hmm. bor mana hmm. keyingi tashkilot unga chiqishni hmm. hmm. boshlaydio'r beraan hmm. do'stim paloncha hmm. beraman desa hmm. afsuski man ko'p demayn mayli ba'zi yoshlarimiz ketib qolish holatlari bo'lyaptida savol shuki hmm. savol ustoz qachon mana yangi kasblarda hmm. man deb aytyapmanda hmm. bu zamonaviy kasblarda bu muhimda bu, hozir hmm. ayniqsa dasturlashda mana it sohasida ustoz qachon uni duo duo berish kerak yoki qanaqa hmm. shaklda hozir mana sizni tajribangizni ma'qulroq deymanda bo'ldi mana yaxshi ustozda ham to'g'ri kutuv bo'lishi kerakda man sani o'rgatdim butun umr mani oldimda ishlaysan deyish kek noto'g'ri o'sha ko'cha beradigan bahoni kerak bo'lsa ustoz ham bera oladigan darajada bo'lishi kerak mana bizani shogirdlar endi to'g'ri man kutuvini to'g'ri qilaman ukalar mana bunaqa ketma ketlik bor uch yil institutda o'qisanglar uch yilda sizlar mana bitta a faktor maktabda ishlasanglar mana shu yerda xuddi boshqa bizneslarimizda shogirddan chiqib rahbar bo'lgan xodimlarimiz shu shogirdlar borda shogirddan chiqib kerak kompaniyamizga партnyoеr bo'lgan shogirdlar bor qarab sinab issiqda sovuqda sinaymiz nima demoqchiman xohlasanglar ketinglar deyman man ushla faqat odamgarchilik nuqtai nazaridan manga man sani tayyorladimmi san ketmoqchi bo'lsang o'rningga odam tayyorlagan hmm. yo manda o'smoqchi bo'lsang yo ketmoqchi bo'lsang non tus hurmati o'rningga odatni tayyorlagan hmm. mana shu yerda muhim lekin man sani o'rgatdim ko'chada shu mutaxassis masalan mana shu shogirdimiz hozir sizda aytaylik uch million besh million olsa man ikki millionga keyov yonimda ishlagin desam sizga besh million bersa sizga ketgani to'g'ri bo'ladi да tirikchilik bor boshq tirikchilik bor ustoz man sizni hurmat qilaman yaxshi ko'raman lekin oilamni boqishim kerak kvartira pulim bor kerak bo'lsa kimnidir krediti bo'ladi kimdir oilaga ota onaga mas'ul singillarni chiqarish kerak to'y qilish kerak ustoz man sizni yaxshi ko'raman lekin mana bu tomonlama sal yaxshiroq taklif tushyapti ham maslahatingiz ham duoyingiz kerak deb kelgan shogirdlarim borda bo'ldi deyman necha pul предлаgat qilyapti dey mana infaktora bo'lgan otabek shogirdimizi bilasiz hozir registon nima o'quv markazida ishlaydi man qarayman masalan otabek bizada aytaylik ikki yuz dollargacha ishlab yurgan lekin kimdir keldi man sanga oyiga besh yuz dollar beraman va biznesga sherik qilaman degan infaktor ichki sir sanoatini bilasan boshqa qilasan keyin degan man bilaman unga besh yuz dollari sherik qiladigan odam otabek kelsa uni ham infaktor qilib beradi deb o'ylaydi deb o'ylaymin to'g'ri u keldi ham maslahatingiz ham duoyingiz yo'q zo'r agar besh yuz dollar bersa zo'r dedim borib olishing kerak dedim chunki san hozir mana bu yerda ikki yuz dollarga qilib yurgan narsangni bizada tagida o'ttizta qirqta shogird bor san ketsang в ana anavi yuz dollar olayotgan bola bajonadil ikki yuz dollarga san qilayotgan ishni qiladi san тем более hayolingni chalg'ib yuribdi dedim deman ochig'ini aytaman vay besh yuz bersangiz ishlayman bo'lmasam ketaman deb shantaj qilsa o'ziga minus maslaatingiz kerak imkoniyat chiqib qolyapti foydalanaymi yo shu yerda bo'laymi nima deysiz deb chiroyli diplomatiya qilganligi uchun aqling yaxshi ekan dedim mana buni qil ukam mana bunaqa qil keyin man aytdim yo'q besh yuz bersa olgin sherikchilikda hali foyda olasan olmaysan nastya narsa dedim chunki u ahod foydaga olib chiqishing kerak dedim lekin bitta narsani aytgin dedim man faqat ko'k choy damlashni bilaman degan anekdot boru o'shani aytgin dedim san dedim balkim youtubeni o'rgangandirsan balkim montajni o'rgangandirsan balkim nimanidir texnik lekin aytib qo'y in faktori orqasida o'ttizta odam bor hasan aka husan aka yo'q kelayotgan zafar aka spikerlar palonchilarni gapirmayapman degan man futbol jamoasida man faqat yo нападаhiyman yo защитnikman yo varatarman siz mani faqat mana shunga agar besh yuz berishga rozi bo'lsangiz gap yo'q dein degan ham kutib sandan hamma narsani kutsa u odamni kutuvini to'g'ri qilgin san shu bilganingga ham besh yuzga roziman desa borgin deman chunki bir xillar hozir infaktor maktabini ko'rganman desa vov tilla topdim deb o'ylaydida aslida infaktor zo'r xodimlarini biz o'zimiz qadrlaymiz biz o'zimiz ketmagin san shu yerda bo'lsan sal shoshmagin deymiz mana ko'rdingizmi yo'qmi yaqinda nima yilni yakuni bo'yicha nima qildik eng yaxshi xodimlarzdan bittasiga mashina sovg'a qildik qolganlarga hmm. ham o'rnak bo'lsin deymiz eng yaxshi xodimlarimiz bir yillik kontraktini to'lab beryapmiz yoki mana seshil orollariga maldiv orollariga fukok orollariga kompaniyani hisobidan olib boryapmiz bitta safarga borib kelish har bittasi ikki ming uch ming to'rt ming dollardan aylanadi qolganlarga ham o'rnak bo'lsin n shu yerdaman sadoqat bilan ishlasam bosqa yozib botdi ikki yuz dollar topyapman kimdir mani kki yuz ellik uch th yuz dollar bilan aldagani bilan yoki mundoq hmm. qiziqtirib borgani bilan man shu yerda ishlasam ham hali o'rganadigan joyim bor bu yerda ham yana agar hasan aka husan aka xafa qilmas ekanlar shuyerdaola man deydigan narsani ko'rsatishimiz kerak endi shogird tomondan qaraganda mana ustoz oldi kutilmalarni gaplashdi boshqa qildida ustoz indamayapti shogird yuribdiyu ishlayaptida ustozni vazifasi qachondir nima oyligini qarab turish kerak shogird so'rash shuni aytamanda ustozni ya'ni adolat bo'lishi kerak ish beruvchini vazifasi qachon indamayaptiku deb masalan man hozir shogirdlarimizga aytdim manga qaranglar dedim hozir ham shogirdlar bir milliondan ikki milliongacha masalan fiksasi bor plyus kimlandir kpii bor qanchadir oladi hozir man javohir yana o'sha shogirdlarimizni sekin sekin rahbarlikka tayyorlab boryapmiza endi sekin sekin sani vazifang manga endi oylik bo'yicha taklif olib kirasan deyapman mm. man aytmayapman sani vazifang mana shu yerda o'ttizta bola bormi san manga qani taklif bergin qani faraz qil ertaga hasan akam ham sga chiqdi san xodimlarni oyligini ko'rib chiqish bo'yicha man sanga vakolat beryapman mm. kimni qancha oyligini ko'rib chiqaylik yanvardan boshlab deyapman mm. birortasi manga oyligimni oshirasizmi ko'rib chiqasizmi deb kirgani yo'q shu paytgacha lekin har kvartalda yoki har yarim yilda qanchadir bo'lsa ham ko'rib chiqinglar deyman tushunarli juda bo'laganda yarim yilda bir marta ko'rib chiqinlar oyligini so'ra o'zi so'ramasa ham ko'rib chiqinglr deyma тоесть kimgadir besh yuz ki bergan xursand bo'lib turgan bo'lsa yetti yuz llik qil yetti yuz illika rozi bo'lib turgan bo'lsa bi million qilin bir miliong rozi bo'la birmillion ikki yuz ellik bir yarim million bir million yetti yuz ellik ikki million ko'rib chiqaveringlar deyman ya'ni rahbarni vazifasi man ustozman sanga ketyapman san manga rahmat deyapsan deyish kerak emas bugungi sharoitda ko'chada shunga o'xshagan bolalar necha pul topadi to'g'ri shogirdlikka o'rgatayotganda o'quv markazlariga borib o'qisa nechi pul olardi manda o'rganyapti bu shogirdga qadrlimi bu yerdan olayotgan degan narsa ham muhim biza o'shaning uchun berayotgan pulimizdan tashqari shogirdlar faqat pul uchun kelsa kelmanglar deymiz hmm. faktor loyihasiga yo'q manga mana shu muhitda yurish muhim man yonimda xuddi haligi oddiy tumanni futbol komandasi bor viloyatnikihh respublikaniki yoki yo halii barselona bir narsalar degandek qaysi komandada o'ynash muhimda ba'zida yoningizda kuchlilar bo'lsa tы средни значимый кружение bo'ladi bizanikilar puldan ham ko'ra o yonida kimdir zo'r tik tokni biladi kimdir zo'r instagrami kimdir zo'r montaji kimdir ovozi ustasi kimdir chiroq ustasi bu bundan zo'r maktab yo'qda yurishini o'zi zo'r bo'lsa olinglar deyman oldin faqat choy damlayman stul <laughs> tashlayman desa ham olinganda hozir yo'q qo'lingdan nima ish keladi montajni bilasanmi buni bilasanmi zo'r bo'lsang kel chunki sharoiti texnikasi kamida ellik ming yuz ming dollarlik texnika olib berganmizda manda birinchi fotoapparatimni olganim esimda потребительский variant qilib olganman ikki ming dollarlik fotoapparatimni hozir bular man unaqa fotoapparat bo'lsa zo'r bo'lardi <alcoholane rose> desa bir har bitta kamerasini o'zi besh olti ming dollardan olib berganmizda mazza qilib ishlashga mana bunaqa narsa bo'ladi desa buerdan aytsa ertasi kuni olib beryapmizda masalan ya'ni bularga ijod qilish uchun sharoitdan muhim ekan o'qitiymana shu kelsam shu narsani o'rganaman hunarli bo'laman boshqa joyga buga repetitorga borib o'rganaman bu yerda tayyor ham o'rganarkanman ham pisharkanman lekin pishyaptimi ko'ryapmizmi bizani vazifa uni oyligini qarab turish to'g'ri buxgalteriyadagilarga yoki otdel kadrdagilarga yo bo'lmasa bo'lim boshliqlariga aytaman manga taklif berib turinglar hmm. bolalarni kayfiyatidan xabardor bo'lib turishinglar kerak hmm. deyman chunki so'ramasa unga balkim o'sha ikki yuz ellik ming so'm ham hal qil погода qilarda oyligini o'sha bir yarim million emas <coughs> bir million yetti yuz ellik ming qilib bersangiz ham shu ikki yuz ellik ming so'm yo'l kirasinimi qaysidir abet pulini masalasini yo prоездной pulini ham hal qilsa ham e qo'y qarayaptiku man aytmasam yana sal harakat qiliy nimani qilsam man o'saman deydigan narsa muhim biza bosh shogirdlarga aytamizk давай san harakat qil oddiy shogird keldingmi mutaxassis bo'lgan mutaxassis <coughs> bo'ldingmi <coughs> qaysidir <coughs> bo'limga <coughs> bir mas'ul nima bo'lgan zo'r bo'ldingmi beshta bolani boshqaradigan bo'lim boshlig'i bo'lgan undan ham zo'r bo'ldingmi proyektga nima bo'lgan undan ham zo'r bo'ldingmi hatto infaktorga ham rahbar kerak biza deymiz ichidan pishirib borgan xuddi ino uiversitet to'rt yil tayyorlagandek infaktorni maktabini to'rt yil pishgan bola ertaga bemalol rahbar xodim bo'la oladi a bu maktabni ko'rgan bolalar demak u rahbar xodimni yaxshi pul topishi kerak bu hayot qonuni E sen mani san tam mani shogirdimsan san tomman rozi bo'lmaguncha duo bermagunimcha o'tirishing kerak desangiz qo'liga yuz dollar bilan aldab o'tirsangiz noto'g'ri aka uzr deydidmanham de, bola chaqam bor borishim kerak deydida de. sizdan andisha qilish kerak emas maslahat so'rash kerak ustoz maslahatingiz kerak anyerda endi aytmasdan ishim chiqib qoldi deb ketsau baribir eshitasiz ertaga bir joyda shunaqa taklif bo'lyapti hali aytay desam tilim kuydi de, aytmay ait desam dilim kuydi deydiyu o'sha shu ma'noda rahbar ustoz baribir bu narsadan xabardor bo'lishi kerak şey. moddiy masala kim nima desin baribir muhim birlamchi muhim bo'lmasa ham haligi мiнимalniy bazaviy masalalarni yopilishi kerakda shu nuqtai nazardan inobatga olinishi kerak to'g'ri rahmat uson aka yana bitta manda um, bir savolga o'xshagan narsa mana biznesda ko'proq shu otangizni nima qilasiz onangiz uy bekasi bo'lganlarda ya'ni yo'q onamlar кандидат наук matematikadan juda institutlarda dars berganlar onamizlar bizani dadamiz ro'zg'orga nimaga qaragan bo'lsalar bizani ta'limimizda ta'lim tarbiya onamizni umrlari uzoq bo'lsin juda katta olti yoshdan maktabga chiqqanmiz biza hasan akam bilan alochi bo'lganmiz onamizni o'sha qonlari o'sha pedagoglar ular ula, matematiklilari boshqalar katta ta'sir qilgan juda ta'sir bo'lgan biz birinchi sinfda shunaqa bo'lardi ham birinchi maktabimizda uh, hasanova gulshara opa degan domlaga tushganmiz juda talabchan domla bo'lgan kechasi bir ikkigacha she'rni yodlamasak uxlamas edik mm -hmm. onamizlar bizaga masalan dadamiz ish bilan boshqa bilan bo'lsalar onamizlar o'sha asosiy o'shaasosiy oliy ma'lumotli onani o'rni juda katta ekan hayotda o'shaning uchun farzandlarimizga ayniqsa yigit qizlar o'qishga befarq bo'lmanglar ayolinlarni yaxshi ilmligiga ham e'tibor qilinglar <laughs> chunki farzandinglarni onasi shu bo'ladi ertaga qarigan chog'inglarda qaysi onani tarbiyasini ko'rgan farzand degan ma'noda onani tarbiyasi juda katta bizani onamizlar <laughs> <laughs> juda rollari katta maktabda biza besh bilan o'qiganmiz man hamma nimani qizil attestat bilan tugatganmiz mana ikki yuz yigirmanchi maktab yunusobod maktabini o'zi butun maktabni tarixida birinchi qizil attestat bilan tugatgan o'zbek sinflari hasan husan bo'lgan ikki yuz yigirmanchi maktab tarixida bizdan keyin kimdir tugatdimi yo'qmi bilmayman oldingi faqat ruslar bo'lgan ekan aytmoqchi bo'lganligim bu yerda onamizni rollari katta hatto maktab bitirayotganimizda mustaqillik paytlar o'qigan odamlarni qadri tushib ketdi professorlar juda hech narsa bo'lmadi to'qson uchinchi yil to'qson to'rtinchi yillar institutga kirish paytimizda hasan akam aytdilar keada institutga kirib nima qilamiz keling biz sizni o'sha yoningizda do'koningizda yoningizda yuraylik bittamiz sotuvchi bo'lamiz bittamiz moshinada sho bo'lamiz yordamlashamiz desa dadamizga yoqdi zo'r gap bo'ldi gap yo'qdilar handa may institutga kirishinglarga ham xarajatli joy bo'lsa uni ham qimaymiz birga bo'lamiz dedilar onam eshitib yo'q o'qitsangiz ham o'qitasiz o'qitmasangiz ham o'qitasiz bolalarni o'qitish kerak dedilar ha o'zi xohla ey bolalar yetaveradi siz bizani vazifa o'qitish dedilar keyin keyinkeyin xudo rahmat qilsin katta qudamiz bor edilar ikrom akamni qaynotalari ular kelganda bahrom hoji aka quda va ayting qudayngiz bular o'qimaymi desa ha o'qimasang o'qimagin deyaptarde nim keyin bahrim aka aytdilarki yo' berdi aka siz bizani davrda bolalarni o'qitishimiz kerak bu bozor <laughs> bu bu narsalar <laughs> bu vaqtincha narsa bularni hozir <laughs> yaxshi o'qitsa ertaga qarigan chog'ida ham umuman hayotda salohiyati yaxshi bo'ladi deb xudo rahmat qilsin bular ham bizarga ustoz inson edilar <laughs> shular sababchi bo'lganlar onam sababchi bo'lib keyin sharqshunoslikka kirganmiz keyin o'sha yerda ingliz tillarnik institutda ham yaxshi o'qiganligimiz uchun malaziyskiyga ko'chganmiz o'sha institutlar keyin juda ko'plab grantlar yutishimizga sabab bo'lgan mana hozir qirqdan oshiq davlatlarda bo'lganmiz bu muhim onamizni hatto oilaviy biznesimizni ham boshlaganimizda dadamiz onamiz to'rtta o'g'il birga boshlaganmiz mm. onamiz pulga mas'ul bo'lganlar hali kassaga pul tushsa keyin haligi nimalarni kassaviy klingalar deydi inkassatsiyalar deydi nimalarni hammasi onam qarardilar qoyil pullik masalaga ulardan ko'p narsani o'rgangan keyin keyin уже bizneslarni tizimga ge qo'yganimizdan keyin dada ona sizlar duo qilib dam olinglar deymiz haligacha bizneslarda de ulushlari bor bor qoil o'shaning uchun juda zo'r e, mana o'ziz ham farzand katta qilyapsiz tarbiyalayapsiz umuman e, mana ko'p savolda qiziq nima masalan hmm. man o'zim man ham beshga o'qiganman har hmm. safar har doim hamma fandan besh olardikda lekin yigirma yosh mana yevropaga ikki ming o'ninchi yil ketdim u yoqda endi uh, it sohasi biznes va ekonomika fakultetida mm -hmm. ekonomika va menejment fakultetidagi fanlarni o'qish jarayonida tadbirkorlik haqida bir tushunchalar paydo bo'ldida bu buxgalteriya tadbirkorlik mm -hmm. korporatsiyalar qanday tuziladi nima qilinadi aytmoqchimanki o'sha yigirma bir yigirma ikki yoshgacha a'lochi bo'lish mumkin mm -hmm. aktivist bo'lish mumkin mm -hmm. zo'r o'qish mumkin lekin tadbirkorlik haqida o'ylash o'ylamaganmizda mana shaxsan o'zim haqida aytyapman ya'ni savol shuki o'zi bolani mana yoshligidan biznesga qiziqtirish tadbirkorga qiziqtirishni bir qanaqa bir nimalari bor deymanda yo'llari yoki uni bir hozir masalan besh olti yoshli bolani enfaktorga olib kelib qo'y qo'yolmaysiz masalan yoki qo'yish kerakmi balkida umuman mm. qanaqa bir usul qilsak bo'ladi de, deyman zo'r mavzuni ko'tardiniz endi maktabda umuman ittifoq paytida mustaqillikda ham haligacha aytaman na maktab na litsey na institut hamma fanni o'rgatadiyu pul topish ilmini o'rgatmaydi Urgat aslida hayotimizda eng kerak bo'lgan mavzu shuda to'g'ri soyuz paytida tirardingiz qayergadir ishga kirardiz bo'ldi shu keladigan oylik hamma narsaga yetardi bozor iqtisodiyot paytida yetmaydi hamma narsa triknometriyani ham o'rganamiz geografiyani ham fizikani ham kimiyani ham biologiyani ham lekin pul topish ilmi yo'q buni ilmi bundoq olib qarasa endi har sohada pul topish mumkin o'qituvchilikda ham meditsinada ham san'atda ham shopirlikda ham lekin shu fanlar ham yo'q oddiy bir muloqot ham yo'q shuni bizaga endi peshonamiz yarqin ekan ekan dadamiz endi tadbirkorlarni oilasida bo'lsangiz o'sha muhitda bo'lasiz to'g'ris to'g'ri tijoratchilarni oilasia bo'lsangiz boshqada bo'lsangiz demak shu muhitni ko'rasiz pishasiz o'qituvchini oilasida o'stgan insonlar o'qituvchilikka moyillik bo'ladi shifokorni oilasidagi shifokorlikka san'atkorni farzandi san'atkorga chunki ko'zi o'shanda pishadi yo'l yo'riq ko'rsatadigan inson bo'ladi o'shaning uchun bu juda muhim mana shunga o'xshagan suhbatlar muhim tadbirkorlarni dunyoqarashi fikrlashi bu degani bu ideal to'g'ri yo'l degani emas lekin shunga xohishi qiziqishi layoqati bor insonlar borda oddiy o'qituvchini farzandi yo'q man o'qituvchi bo'lmayman man tadbirkor bo'laman deydiganlar bordi yoki kimnidir ko'radi n faktorda yoki sizni loyihalaringizda voy mana shu insonga o'xshab havas qildim deydi hozir mana ko'p aytishniklarni yorityapmiz ambassadorligini qilyapmiz ha demak aytishnik bo'lishim kerak ekan deydi kelajak bor ekan deydi bu muhim e, haligacha davlat maktablarida tadbirkorlik fani bu fanni o'zi ham yo'q e, buni dars beradigan domlani o'zi ham yo'q lekin xususiy maktablarda mana mani farzandlarim lider maktabida o'qiydi yoki boshqalari sehriyo maktablarda o'qiyapti xususiy maktablar bu narsaga juda yaxshi urg'u beryapti hmm. hatto o'sha maktablar kerak bo'lsa infaktor bilan shartnoma tuzib bolalarini to'qqiz o'n o'n birinchi sinf bolalarini olib kelib muloqotlar tashkil qiladi o'zini zalida emas enfaktorga olib kelib tashkil qilyapti yoki mana zahiriddin muhammad bobur nomidagi nima bor nulfara opam maktablari andijondan kelib senfaktorga olib keldilar yoki biza borganimizda bolalarga dars o'tadilar demak bu muloqotlar muhim chunki shu sohaga qiziqqan bolalar bo'lishi mumkin bularga bolalarga bolalarga moslab beramizda yettia o'zimizni ham bolalarimiz kichkina bo'lsa demak ularga moslab aytamiz institut yoshidagilarga institutga moslab aytamiz ularni psixologiyasini farzandimni psixologiyasini bilganim uchun o'shalarga moslab aytamanda masalan mana hozir katta bolalarim katta farzandlarim bittasi yigirma ikkiga kirdi bittasi yigirma bir yoshda ularga endi osha ancha yonimizga kirib qoldi qizim mana vestminsterni bitirdi hozir infaktor loyihasida kerak bo'lsa moliya rahbari bo'lib qoldi u ancha pishib ulug'bek o'g'lim angliyada grenich universitetida itda o'qiyapti edon degan loyihani qilyapti de. lekin o'shalarga ham aytaman biznes qilishga shoshmanglar pishib şey olinglar <laughs> ichidan maktab ko'ringlar aniq bir kun kelib shu maktabni ko'rsanglar sizlar aniq любой loyihaglarni boshqara olasizlar chunki biza ham dadamiz yonlarida maktab ko'rganligimiz uch yil to'rt yil besh yil keyin alohida bo'lganimizda ichidagi haligi har kun bo'ladigan muammolar bizaga qo'rqinchli bo'lmagan nimaga chunki momo chiqsa hal qiluvchi baribir oxirgi yuk dadamizda bo'lganda biz mm. dam biza damdamdam hal qilibiz xato bo'lsa ham нормально deganlar o'xshasa ham maladeц deganlar shunaqa ketavergan hozir ham mas'uliyat biznesi kundalik mas'uliyati kundalik qaysidir nimasi ularda bo'lgani bilan oxirgi yuki ko'chadan kechirasiz proverka keladimi moliyaviy masalalaga javobgarlikmi istalgan masalada bizadada ular hozir istalgan nfaktordagi o'ttiztami qirqtami xodim mas'ula emasda istalgan muammo chiqsa baribir biladiki orqada rahbar mas'ul inson biznes egasi to'g'ri ya'ni buni psixologiyasi yoshlarda sal qo'rquv bo'ladida u nimanidir zo'r bilishi mumkin loyihani lekin beshta işte, odamni boshqarish arendani vaqtida yetkaza olamanmi bu masalani vaqtida bera olamanmi bolalarni oyligini vaqtida bera olamanmi voy buxgalteriyasi qanaqa nalog kelib qolsa nima qilaman o'sha tuman masalalar hammani ham tadbirkor bo'la olmasligini qo'rquvini sababi bo'ladida o'shanig uchun bizada mana hozir yigirma millionga yaqin yoshlar bo'lsa hammasi biznes qilsam zo'r biznesmen bo'lsam deydi lekin hammasiga ham tajriba kerak to'g'i <türk> ikkita yo'li bor yo qayergadir borib shogird bo'lib kirasiz oqayerdadir o'qiysiz masalan o'qiydigan joylar bugungi kunda agar biznesga qiziqsangiz veminster singapur yoki hozir yana ko'p mana nodavlat universitetlar chiqyapti ozmi ko'pmi mana tim universiteti yoju deydi boshqasi deydi webster deydi hammasi nimanidir berishga harakat qilyapti lekin u ko'p emas uzog'i bilan ikki ming uch mingta bolani o'qitishayotgandir uzog'i bilan nari borsa besh mingta bolani o'qitayotgandir lekin faktorda masalan shu narsani muammo borligini sezdik keling mayli beshuzta mingtami odam ko'rsa hada tadbirkorlikni ilmi oddiy mana shunaqa suhbatlar orqali storie orqali eshitsa fikri o'zgaradi haligi просто monolog bir narsadan ko'ra degan ma'noda mana xudoni barakasi bir oyda bir million inson eshityadti qaysidir suhbatni manikini kimdir eshitar siznikini kimdir eshitar boshqani boshqanii lekin eng asosiy maqsad o'sha hayotdagi balandpastlik tadbirkorlikdagi baland pastlikni ilmini oddiy o'zbek tilida sodda qilib aytiladigan suhbatlardan o'rganish osonroq deb shu narsani qilganmiz bu muhim buni eshitish kerak kimdir yoshlar biznesga kirmoqchimi tez biznes qilaman demanglar deyman hmm. ulgurasizlar biznes qilish har yerni qilma orzu har yerda bor toshi tarozi deydi xalqimiz e, o'shaning uchun tijoratga biznesga kirmoqchimisiz shu yaxshi bo'ladigan biznesmenga shogird yani, yonida yurib şey. bepul xizmat qilaman aka yoningizni sipirib tizdirib olsangiz bo'ldi bepul desangiz ham u tadbirkor <laughs> ahmon emas ye mayli bepulku m bir oydan keyin ikki oydan keyin shu bolaga besh yuz mingmi bir millionmi ikki million bo'lsa ham berishim kerak qo'lidan ish kelsa deydida hatto hozir bepulga ham qo'lidan ish keladigani tanlayaptida o'sha tadbirkorlar ham gap yo'q beraman qani qo'lingdan ish kelsa muammosiz deydida shu ma'noda ishni o'rganish kerak to'g'ri yoki a man to'qqizdan oltigacha ishlayman siz atigi bir million berarkansiz shunga yarasha ishlayman deganlar uzoqqa bormaydi itta rus tilida zo'r ibora bor если ты делаешь больше чем тебе платят в конечном итоге получишь больше чем делаешь deydi agar siz sizga to'layotgan maoshdan ko'ra ko'proq narsani qilishga harakat qiladigan inson bo'lsangiz man u inson uchun emas o'zim uchun ishlashim kerak o'zim uchun o'rganishim kerak faraz qiling shu borib ishlayotgan joydagi biznesni egasi aslida sizsiz yo otangizni biznesi faqat xodimlar bilmasligi uchun xuddi ko'chadan kelgan ishchidek qani xodimlarni psixologiyasi qanaqa o'g'rilik bormi kassadan nima qiladimi vaqtli kelib kech ketadimi yo kech kelib vaqtli ketadimi ertaga man shu bolalarga rahbar bo'lsam bu bolalarni qanaqa boshqarardim rahbarim qanaqa boshqaryapti qanaqa muomala qilyapman xodimlarni kayfiyati qanaqa klientlarni kayfiyati qanaqa kliyent qanaqa ishlashi kerak buxgalteriyasi qanaqa kassasi qanaqa boshqaruv tizimi qanaqa buni hammasini ichidan o'rganish kerak u sizni shogird demasa ham man shogird bo'lgani keldim shu yerni ko'rishim kerak bir kun kelib xudo manga ham ol qo'limda bir sabab bo'lsa shu yerdagi bir kunmi bir oymi bir, bir yilmi ikki yilmi uch yilmi to'rt yil ishlaganim keyin manga keyingi nimalarim uchun maktab bo'lishi kerak deb qarash kerak to'g'ri и bitta narsa hayot yigirma besh yildan iborat emas yigirma yoshda biznes ocha olmasangiz voy afsuslanmang yigirma bir yigirma ikki qaytaga yigirma besh hatto o'g'limga ham aytdim biznes qilaman bolam biznes qilishg ksan zo'r joylarda ishlab tajriba ol mana angliyada elchixonada ishlaydi bepulga bo'lsa ishlar zo'r maktab deyman hammaga ham nasib qilmaydi elchilarni yonida ishlash hammaga ham nasib qilmaydi konsullarni yonida ishlash bor maktabni o'rgan muomalani o'rgan pul bermasa ham boraver deyman mayli man yonimda imkonim bor uchun qarashaman lekin hammani ham yonida imkoni yo'q hammani ham ota onasi mani bolam demaydi o'shanig uchun ular majbur bir millionmi ikki millionmi uch millionmi pulni ham olish kerak imkon bo'lsa ishni ham o'rganish kerak shuning uchun bir tomonlama ham ish beruvchi sifatida biza umuman mas'uliyatni his qilishimiz kerak lekin biznesmen bo'lsangiz siz уже xodim emas ish beruvchi bo'lasiz shu mas'uliyat bo'yningizda bo'ladi shuni bilib oling degan tavsiyani ham beraman ulug'bek bilan o'sha angliyadan biz eni yevrosoft dasturiy ta'minot bilan shug'ullanamiz har xil tizimlar crmlar umuman mobil ilovalardano hamma narsa qilamiz и chetdan biz proyekt olamizda ko'proq hmm. keyin ulug'bek bir keldilar gaplashdik mahalliy loyihalardan marja juda ham kamda endi bu a mehnat to'lqoiliyata uyerga yana bir mehr bilan qiladigan bo'lsangiz yana ko'payib ketadi shunaqa shunaqa keyin shu angliyadan nima qilamiz dedik hozir bitta loyiha oldik hmm. oddiy sofiyaga o'xshagan tashkilot hmm. to'rt ishlab chiqadida o'shani полныy tizimini qilyapmiz veb saytidan tortib nimasigacha biz uchun katta loyiha emas aslida bitta veb sayti orqada tizimi bo'ladi keyin man aytdimki ulug'bekka aka katta katta loyihalarni qilamiz ulug'bek dedim man endi o'n yildan oshiq yevropa bilan ishlaymanda biznesimiz bor bitta mana shu loyihani siz bilan тестовый qilamiz dedim siz proyekt menejer bo'lasiz mana shu qora ko'z qora qoshlardan odam olamiz dedim o'zbekistonda <mim> o'shanda ko'rasiz qancha og'riqli joyi bor dedim oldik loyiha summasi hama katta emas bir o'n besh ming yigirma minglik loyihada endi ikki oylik ish bir yarim ikki oylik ish mana hozir b to'rt oy bo'lyapti klient o'zi klient xohishi o'zgarib qoladi kelaveradi ha uni qilib beringlar buni qilib beringlar deydi bu yoqdagi bolalar bilan angliyani sifati bilan buni uncha tushunmaydi past balandini shunaqangi ko'p ko'ryapmiz yeah. yaxshi bizda hech qanaqa muammo yo'q kontraktimiz yeah. bor yana qo'shimcha nima qilaveramiz yeah. lekin biz bizga maktab bo'lyapti yeah. eng qizig'i ulug'bek bilan o'sha uh, mana shu uh, loyihani boshqarishlarga bir fiksaga kelishganmizda u yeah. yeah. fiksani <laughs> mehnat tomonidan hisoblasangiz tugab bo'lgan vaqt qanch vaqti tugab bo'lganda bir soat vaqt qancha tajriba uchun biz keyingi loyihalarni kengaytirishimiz o'shaning uchun man endi mana bilyapman ulug'bek ishini tishiga qo'yib sabr qilib ishlayotgan sizni bu buyoqda davay давай otaylik bir maslahatlaringiz bor ekan deganman bolalar faqat hamma narsani pulga choqib bo'lmaydi bergandan ko'ra ko'proq mas'uliyat bilan yondashish kerak pul ketsa ketsin ovra ketmasin shunaqashunaq juda bo'lmasa maktab olyapman keyingisiga faqat kutuvni to'g'ri qilaman to'g'ri u klientni oldida ham bu yogni oldida ham deydigan joylari chiqadida ha hozir mazza qildik man alohida mana shu minbardan turib sizga ota sifatida bir rahmat aytmoqchiman chunki mana lafz degan narsa borda o'zbekda biz musulmonda qilaman dedimi bo'ldi bo'ldida u tosh kesadimi do'l yog'adimi qilish bu bu, bu biz man o'ylayman bizni musulmonlarni en yani eng asosiy fishkalarimizdan biri deb o'ylaymanda ayniqsa biznesda ham endi buni ham o'rganish kerak o'shalarni psixologiyasini ham o'rganish kerak klient man haligi bir narsani qilaman deganda bolam unaqa bo'lmaydi как раз karantindan keyin ke bo'pti edunni qilgin san pulni o'ylamaysan hamma финанси bizdan bolalar qanaqa ishlaydi yoki boshqa qiladi kerak bo'lsa sha maylicha anglani bo'maa ham cho'nchagingga bir narsa tajriba bo'ladi chunki bitta loyihani sizayliz ikki oyda qilaman asli ikki oy emas yarim yil bir yilga ham cho'zib ketdi uch oydada aa bir yarim yil cho'zilib ketdi lekin sanga tajriba faraz qil kliyentga shunaqa va'dani bergansan qancha qoningni ichadi shuni uchun klientga har bitta narsani keyin anglichanlar qanaqa qiladi sh muncha pul sha muncha pul deydigan shartnomalarni puxta qilishni o'rganasizlar o'shaning uchun yoshlarga aytamanki o'zingiz va'da qilib qo'ysangiz boshida va zo'r deb o'ylaysiz lekin kutilmagan nuyanslar hi u yerda jamoa ishlaydi jamoa siz o'n so'mga gaplashgansiz zo'r bo'ladi deb besh so'm beraman deb o'ylaysiz yana besh so'm qoladi deysiz kerak bo'lsa o'n besh so'mlik xarajat qilasizda lekin undan oldin o'n so'mlik ishni ham bitirishingiz kerak jamoani ham ko'nglini olib ikki oy degan narsangiz yarim yilga cho'zilsa ham rasxodiga turib berishigz kerak o'sha haligi boshida aytgan tavakkal biznes egasini bo'yidagi narsa jamoa aytadiki aka man kelganimga ketganimga vaqtimga soatimga pul to'lasangiz bo'ldi deydigan nyuanslar bor ana shu narsalarni ko'p yoshlarimiz bilmaydi to'g'ri o'shaning uchun ba'zda hammasi ham biznesmen bo'l olmaydidto'g'ri uni ustoz ko'rsa mana shunaqa suhbatlarni eshitsa keyin fikrlashi o'zgaradi keyin yana mana ko'p yoshlardan m o'zimdan ham so'rashyapti mana shu avlo podkastimizni kommentlarda yozishadi o'zimizga chiqishadi aka nima ish qilaylik aka nima qilaylik deyishadi o'zi mana bu narsani formulasi yo'qda lekin bir bunga san shu ish qil deb bo bo'lmaydi'i de. hamma de. odamni hammaqasi bor qobiliyati eng qizig'i qo'lingdan nima ish keladi desa bu savolni hali unga hech kim bermaganda yani. e yigirmaga kirgan o'n beshga kirganda e, keyin o'ylashni boshlaydi o'zimdan nima keladi deganda umuman manda shunaqa savollarga umuman shunaqa yoshlarda ko'pda bu savol to'g'ri kimgadir kirib ishlash shogird tushish va hokazoda lekin undan ham oldin o'sha şey kimga ya'nida hmm. yo'nalish ma'nosida hmm. hmm. u ustami quruvchimi murod akagami yo zafar akagami masalan qanaqa qilib tanlaymiz shuni bizada ko'p aytganmiz faktorda yaxshi ko'rgan ishingizni qiling qilgan ishingizni yaxshi ko'ring va shu orqali qancha daromad topish mumkin degan savolga ham javob qidiring bir xil ishi bor mana masalan avlo podkastdan pul kelmasa ham qilasizda qilamiz yaxshi ko'rasizda nimagaki farqi yo'q mani borib ko'nglimni topdingiz husan aka vaqtingiz bo'lsa deb sizga qachon qulay ertaga qulay mendan qulaymi bu qulaymi masalan qildingiz pul kelsa kelmasa qiladigan ishingiz borda shunaqa inson har bitta inson o'sha pul kelsa kelmasa nima ish qilaman deydigan savolni topish kerak ha zo'r zo'r и o'shani sohada kim zo'ri deyish kerak pul kelsa kelmasa qiladigan ishingiz bo'lsa demak siz pul kelsa kelmasa qiladigan ishga mana shu yergaiz sharoit yaratgansiz kelib ishlash kerak mana faktordagi bolalar <laughs> shogirdlarimiz hammasi shunaqada kimdir videoni yaxshi ko'radi kimdir montajni yaxshi ko'radi kimdir youtubeni kimdir bilmayman bot qilishni kimdir programи bo'ldi o'zi yaxshi ko'radigan o'zinglar yaxshi ko'radigan ishinrlarni qilinglar biz sharoit yaratib beraylik deymiz faqat faktor loyihasi misolida shunaqa narsa qilginki sen kelganingda faktorda nimadir bitta qadam bo'lsa ham o'zgarsin tomoshabinlar o' uh, zo'r narsa qilyapti faktor jamoasi desan hasan husan aka deyish shart emas hmm. san yo montajni zo'r qilgin yo bir podachani zo'r qilgin yo postni zo'r qilgin yo tik toki yo instagramni yo youtube yo san yo'q bo'lsang mana shu ovoz zo'r bo'lsin chiroq zo'r bo'lsin detallar borda har hmm. bir insonni o'zi qalbida yaxshi ko'radigan ishi bor ha mana bu yerda pul zo'r ekan deb borsangiz pul uchun borgan ishingizni sal pul kelmasa tashlab yuborasiz lekin yaxshi ko'rgan ishingiz pul kelmasa ham tasz mazza qilasiz shu nuqtai nazardan har bir inson hayotda nimani yaxshi ko'rishini topish kerak ana shu shurda endi o'sha sohada kim zo'r bo'lsa o'shanaqa sohaga borib maktab olish kerak o'rganish kerak va o'sha sohada zo'r bo'lganingizdan keyin pul ham kelaveradi masalan biz in yaxshi ko'rardik bir yil ikki yil shu ha hazan akamni hobbi sifatida xuddi hozir siz mana buga sharoit yaratish uchun boshqa loyihadan kelgan pulni ham tikib mikrofon bir narsa bir narsalar olasiz bolalarga ko'nglini olib pul berasizmi boshqa qilasizmi lekin qachongacha bu narsani man yonimdan qilaman boshqa loyihamdan topgan narsamdan qayerda pul bor ekan deb qidirardikda biza keyin <laughs> ko'rdikki reklamadatella ha unaqa zo'r pul bermadi youtube ham beradigan puli zo'r emas ekan keyin qarasak haligi odamlar vay mana shu suhbatinglarda orqada borib o'tirsam bo'ladimi deb keyin bilet sotdik <laughs> keyin qarasak pul berib kelishga rozi demak shunaqa sharoit qilishimiz kerak ekan yaxshi stul stol mikrofoni konditsioneri hamma sharoit qilib sekin sekin mana infaktor loyihasi ko'pmi <mukam> kammi o'tgan yil yigirmanchi yilda bir milliard pul ishlagan bu yil balkim undan ko'proq pul ishlagan bir milliard ko'pmi kammi endi bir milliard daromad qilgan uni to'g'ri arendasi oyliklari boshqasi qancha qolgan bilmayman lekin topganda shu pulini hozir masalan yana yaxshi ko'rganligimiz uchun topgan tutgan pulimizni yana yoniga shuncha qo'yib to'rt yuz ming besh yuz ming dollar qarz oldim bir to'rt besh milliard hozir in faktori sharoitini kengaytirish koaytiris nimaga qo'rqmaysizmi deydi shogirdlarim ishonsangiz matematikasi ko'tarishiga qo'rqmas ekansiz qarz qutiladi xotin yonga qoladi esingizda bo'lsa infat ellik kvadrat joydan boshlandi keyin ikki yuz kvadrat bo'ldi keyin besh yuz kvadrat hozir yoniga yana ming kvadrat joy qo'shildi sharoit kengayapti kelgan odamlar muhit haligi zo'r qimmat restoranga kirsangiz menyuni chap tomondagi ovqatiga qaraysiz narxiga qaramaysiz hasan akam to'g'ri narxiga qaramanglar mana shu zo'r televizor bo'lishi kerak ekan mana su zo'r ekran bo'lishi kerak ekan mana shu zo'r nima bo'lishi kerak ekan hasan aka pul man pulga mas'ulmanda xudo beradi deyglar haligi nima amerikani gos dolgi muncha trillionga yetibdi deydiku faktor goс yildan yil oshib yotti lekin daromad qilish salohiyati ham oshyaptida shu tomonlama oldin masalan oyiga o'n so'm pul topgan bo'lsa balkim hozir oyida ellik so'm pul topayotgandir yana hozir tikayotgan pulimiz hisobiga o'n so'm emas balki ellik so'm emas balkim yuz so'm pul topishi mumkin bizani prognozimiz bo'yicha bo'ldi yuz so'm topsin lekin bir yil ikki yil uch yilga ge bo'lganmiz shu qarzni hmm. hmm. yopish nimasini o'zini hisobidan qarz qutiladi xotin yoniga qoladi deydiku psixologiya shunaqa lekin pulni boshqarishni bilish muhim bir xillar husun akam hasan akam shunaqa ka, qilgan ekan qarz olib boshlagan zo'r bo'ladi desa pulni topmaguningizcha hatto ijtimoiy loyihada ham katta qarzga kirib katta narsaga to'y naga ishonib to'y boshlab yuborish kerak emasda to'g'ri lekin hasan aka yana bitta tomoni mana man sizlarni ikki ming o'n sakkizinchi yil nimadi adashmasam hikmat aka bilan graund zeroda suhbatinglar bo'lgan birinchi suhbatimiz shular bilan o'sha birinchi bo'lgan o'sha paytda ko'rganman hikmat hikmatak savol nimada so'ragansizlar yana kimlarni chaqirsak bo'ladi deganda lazzat hamovi aytgandi mana shu aniq esimdada birinchikrsa o'shandan boshlangan mana ko'p nimalarni kuzatamiz birinchi ko'rsatuv a keyin ikkinchisi laza akam bo'lganlar keyin az aka bo'lgan aytmoqchimanki mana husan aka hasan akalarni mana dekosda yoki delikda qilgan ishlaringizni kim biladi atrofingizdagi odamlar biladi to'rt beshta klientingiz bilganda to'g'risio'n besh yillab yigirma yillab qilgan oxirgi to'rt yildagi ishingizni bu qancha ummatga musulmonlarga qancha qorako'z qoraqoshlarimizga mayli man aytamanda hasan aka pul mayli o'z yo'ligada pul topish u ana hojiboy aytadiyu nimada san'atkor kelganda buyoqdagi odamlarni hisoblab chiqadiku nechta pul har bitta o'ringa qanchadan to'g'ri kelayotganini hisoblaydi deb anekdotni aytgan u <coughs> shunaqa odamlar ham bor to'g'ri <coughs> lekin e, buyerdagi berayotgan qadriyatingiz <coughs> bu yerdagi o'sha sharoit yaratib o'sha so'zlovchini bir qaysidir narsani yetkazishi <coughs> <coughs> to'g'risini aytaman o'zi mana ikki ming o'n oltida shu hukumat o'zgarishidagi erkinliklarni yanada kuchayishi odamlarni ilm fanga ta'limga biznesga nimasini nima deydi bir kengayishiz har tomonlama infaktor agar aytaman ikki ming o'ninchi yilda boshlanganda ham bunaqa bo'lmasd bo'lmasdi unda siyosat boshqachabo'd u vaqtida bo'ldida yo'q u u mana shu shavkat miromonovich prezident bo'lganlaridan keyin bu sharoitlar bo'ldi to'g'ri ungacha biza televideniyada oddiy haligi высtaвkada intervyu bersak ham bitta televideniyaga chiqsak telefon qilib dadamizga aytardi hoji aka hasanjon hasanjok ka intervyu bermasin ko'z tegadi deb siyosat boshqacha boshqacha ko'zga ko'ringan tadbirkor bosha ketadigan payt to'g'ri juda qiyin bu hozir oxiri borxil yoshlar tushunmaydi bu hozir bu ne'mat bu buni qadrlash kerak o'z ochig'i bu o'sha siyosat o'zgargandan keyin faktor tug'ildi yettinchi yil bir yilda qaradik yaxshi ikkinchi yil boshida intervyuga bir xil do'stlarimiz chaqirsak yo'q hasan aka bir ikki yil qovun pishig'ini o'tsin keyin gaplashamiz qo'rqardi hmm. odamlar hmm. intervyuga chaqirsak qo'rqishardida endi mana hozir infaktor qo'rqmasdan nima qilgandan keyin hozir loyihalar ham o o'quv markazlar ham ko'payapti instagram youtube tiktokka e chiqadiganlar ham ko'payapti nimaga ha значит можно deydigan narsa bo'ldida -de. yana bitta narsani man bir kuzatdimda ko'p nima qilaman o'sha ikki ming o'n besh ikki ming o'n olti yillardan oldin biznes vakillarini orasida yoki oddiy odamlar bilan boyga qarab ko'proq hasad qilishroq bir kayfiyatimiz bo'lardida ko'pchilikdada ya'ni sizdan muvaffaqiyatli insonga hasadroq ya'ni nimaga man unaqa bo'la olmayman man ham bo'lishim kerakku degan lekin mana sekin sekin mfaktor boshladi qadriyatlar ulashish boshlandidi hozir mani fikrim shu biznes vakillari orasida hasad emas havas havas yaxshi havasga o'tdi bu narsa ya'ni palonchi shuncha pоdписчиi bor ekan deymiz zo'r zo'r qani bir o'sha qora ko'z qora qoshimiz akamiz xo'ja akamiz bo'libdilar degan ma'noda yoki palonchi million millioner bo'libdi zo'r o'sha narsalarni shakllanishida man mana shu fursatdan foydalanib mana shu minbardan turib husan aka hasan aka qilayotgan ishlaringizga umuman ota onangizga mana shu siz komandangizga jamoangizga shaxsan o'zim nomimdan jamoamiz nomidan umuman bir jamiyat nomidan bir millatimiz nomidan alohida bir rahmat tashakkur aytishimiz ham kerak deb o'ylayman lozim deb o'ylayman chunki haligi aytganimdek pul masalasi bu boshqa masalada berayotgan qadriyatingiz boshqa masala endi bu narsani mana nfaktrda biz shu narsani qilganimiz dadamiz rahmatli bizdan yaxshi youtub bilardia o'sha paytlar man buni o'rgan mana buni o'rgan deb nima qiladilar endi ha umrlari shu oltmish beshga kirib o'tdilar o'sha o'tganlardan keyin biza demak dadamizni nomlariga bir sadaqa joriy bo'ladigan bir loyiha yaratsak mayli besh yuztami mingtami inson ko'rsa ham xuddi pozil'on akam aytgandek qancha insonga ilm berishga sababchi bo'lsak ajri shu dadamizni nomlariga borsa degan niyatda boshlaganmizda infaktor loyihasini hozir mana xudoni barakasi ko'pchilikni duosi keladigan insonlar spikerlarni orqasida xizmat qiladigan shogirdlar hatto shu pul to'lab keladigan insonlarga aytamizki akalar mana shu loyiha ham qiyomatgacha qancha insonni ilm olishga sababchi bo'lsa sizlar ham tengh şey erisizlar deymizda de ajrga chunki mm -hmm. endi u yerdan kelgan pulni ja hali hazin ekanman uni orttirib bir uyga olib borganimizdan ko'ra nabarot yonimizdan yoniga shuncha qo'shib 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 yana kengaytirib nima qilyapmiz niyat biza um, ham o'tamizda bir kun kelib xudo qancha umr bergani bilmaymiz karantinda mana tengi ham biza tengi ham bizdan kattalar ham yoshlar ham o'tdi ey inson ortingdan nima qoldi desa orttirgan moshinamiz uyimiz joyimiz biznesimiz emas mana shu youtubedagi zapislarimiz youtubeo hatto siz bilan bugun bo'layotgan suhbatimiz qolar xudo xohlasa chunki mana fozilqor akamizni hayotidilar yonlarida yurganmiz o'tdilar bugun o'sha zписlar borki ko'rilyapti bir hmm. kun kelib biz bormi biz yo'qmi masalan tarix bo'lib qoladida youtubeda qolgani tarix endi yani, manimcha you bittaaligi kompyuter portlatib yo'qotib bo'lmaydiyo'q o'shanin uchun qiyomatgacha shu o'zbek xalqi ozgina bo'lsa ham ilmi yaxshi bo'lsin dunyoqarashi yaxshi bo'lsin ertaga mana qozog'istondagi sharoitlarni ko'ryapmiz orusga quli bo'lib qolmasligini yo'li faqat ilm orqali to'g'ri tijorat ilmi bo'ladimi dunyoviy ilmmi boshqa faqat ilm orqali uni maksimal darajada mana yurtimizda aytyapman boshimiz prezidentimiz sharoit yaratdilar ilm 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 oxirgi hammasida bundan maksimal darajada hammamiz yaxshi ilmni berib olsak kimdir sizga muxlis bo'ladi kimdir bizga kimdir boshqa spikerlarimizga muxlis bo'lib fikri dunyoqarashi o'zgarsin chunki qancha omi bo'lsak shuncha bizani o'ris ham xitoy ham farqi yo'q istalgan odam boshqarib qul qilib qo'l mehnati bilan o'zbek xalqi boy bo'lmaydi faqat aql mehnati bilan boy bo'lishi mumkin maqsadimiz loyihani niyati shu bir ilm tarqalishiga maksimal darajada xudo qancha umr beradi qancha shu loyihaga baraka beradi qancha nima bersa shuni hmm. berib beribborihimiz berib oganimiz bizaniki to'g'ri ertaga bizar bilan qiyomatda haligi sadaqa joriy bo'lib ketadigani shuda to'ppa to'g'ri u ishlagan pulimiz yegan ovqatimiz ha hammasini o'zini hisobi nimasi bo'ladiyu lekin qoladigani shu ko'p youtubedagi zapislarni ko'ramiz balki mana shu yerdagi sizni muxlislar ham yani eshitayotganlar ko'rayotganlar bo'lsa alloh rozi bo'lsin deb duo qilib qo'yinglar ustozlarimiz fozilqor akam rahmatli dadamiz haqlariga duo qilib qo'yinglar endi mana ko'pchilik shu ilmi orqali bir fikr o'zgarib ehdey mana shu bitta gap bitta insayd mani dunyoqarashim mani o'ylanishimga sababchi bo'lgan gap bo'ldi desa ham katta gap to'g'ri man shaxsan o'zim tavsiya qilaman asahiy loyihasini ular ham juda katta ish qilishyapti xalqimizni yani mana o'zbek tilida zo'r kitoblarni bu dunyoda millionlab kitoblar bor eng saralarini ajratib tarjima qilib qancha jamoa ishlatib uni chop etishga qancha mablag' ketadi olinglar o'qinglar dunyoqarashinglarni kengaytiringlar bo'lar bo'lmas seriallarga bo'lar bo'lmas bilmayman millionni konsertiga boshqa narsalarga umringlarni zoya qilmanglar u sizlarni boy qilmaydi mana shu kitoblarda juda kitob o'qishga ki yo'q bo'lsangiz avl eshitinglar faktor loyihasi kelgan zo'r spikerlarni eshitinglar bu sizlarni dunyoqarashinglarni o'zgartiradi yashang uson aka mana suhbatimiz so'ngida bir yoshlarimizga umuman bizni ko'rayotgan muxlislarimizga ichingizdan bir fikrlaringiz bo'ladiku bir ikki og'iz marhamat aytsangiz endi ko'p fikrlarni hozir aytdim tavsiyalarni aytdim ichimda fikr bitta narsada ba'zida inson o'xshatish qiladigan bo'lsa jannatga intiladi do'zaxdan qochadi insonda shunaqa narsa bor <laughs> yaxshilikka intiladi yomonlikdan qochadi mana shu mana hozir bugun endi zapis bo'layotgan narsa mana nechinchi o'n ikkinchi yanvar kuni zapis qilayotgan bo'lsak qozog'istondagi holatlar har bitta yurtdoshimizga o'rnak bo'lishi kerak bitta narsani bilinglar do'stlar muxlislar bu narsani ortida ichkaridagi noshukurlik ichkaridagi narsa emas bundan dushmanlar foydalanadi eng yomon narsa o'risn qo'lida qul bo'lib qolishimizni xohlamasanglar ilminglarni ustinglarda ishlanglar chunki man dushman do'stman do'stman deb tagidagi niyat baribir qaram qilish aqlli odamni ilm orqasidan yaxshi daromad topadigan odamni uncha muncha odam boshqar olmaydi lekin siz faqat qo'l mehnati bilan pul topsangiz ya'ni o'zizni ustingizdan ishlamasangiz borib o'sha o'risni diyorida faqat qo'l mehnatidan stroykada ishlab yoki boshqa uzoq bilan moshina haydab besh yuz dollar ming dollar pul topasiz aql mehnati bilan o'zinglarni ustinglardan ishlanglar itiga qiziqasizmi boshqa sohaga qiziqasizmi har doim o'zimizni ustimizdan ishlashimiz kerak chunki bu narsalardan albatta nima qilishimiz kerak juda bir ziyrak bo'lishimiz kerak endi bilmayman fursati bo'lganligi uchun aytaman bir joyi bo'lgani uchun har qanday bo'lar bo'lmas narsaga xillar noshukurlik qilib siyosatga ham tosh otibomiz siyosatga tosh otishimizni qozog'istonga o'xshab kutayotgan nimalar borda kuchlar borda hozir bo'ldi dавай deydida ertaga shaqillatib kirib o'zimizni переvорot qilib o'zimizdan foydalanib tankasini nimasini olib kirib olib ertaga butun o'zbekni yana siyosiy va e, moddiy mustaqilligini tortib olsammikan deydigan niyatda turgan kuchlar bor buni ortida faqat ilm bilan faqat dunyoqarashimizni kengaytirishimiz bilan krуgозorimizni kengaytirishimiz bilan bir nima qila qilolmiz o'zimizni mustaqilligimizga o'zimizni umuman hayotimizdagi o'sishimizga shu bilan hissa qo'sha olamiz o'shanga befarq bo'lmaydi deyman bu endi yani, joyidagi bir fursat chunki boshqa tilaklarni niyatlarni yaxshi nimalarni ko'p aytganmiz eng asosiy narsa ogohlik va ilmga e'tibor berishimiz kerak to'g'ri allohni qudrati bilan husan mana shu yerda yigirmadan ortiq mehmon chaqirdikda mm -hmm. mana a bilmadim siz ishonasizmi yo'qmi har bitta insonga mana shu mm -hmm. oxirgi savolni beramanda ichingizdan birini desam ilm uch mm -hmm. harfli so'z mana shu mm -hmm. hammalari mana shu mm -hmm. biz chaqirayotgan insonlar o'zini tajribasi bilan <coughs> mehnati bilan bir ma'lum bir cho'qqilarga chiqqan insonlarda qadriyati bilan mm -hmm. ya'ni asos baribir ilmda ekanda de, qarang istalgan soha oxirgi so'zni ayting desak ilm deyishadida shunga man juda mana har galgi nimada kuzataman sizga katta rahmat husan aka bugungi tashrifingiz uchun sizga ming rahmat qilayotgan ishlaringizda alloh o'zi baraka bersin alloh o'zi rozi bo'lsin boshimiz osmonga yetdi va suhbatlarimiz bu albatta birinchisi lekin oxirgisi emas keyingi yana bir aktual suhbatlarda yoshlarimizdan kelayotgan savollarda o'zimizni bir tug'ilgan ustozimizdan so'raydigan joylari bor degan paytlarimizda chaqirib bir suhbatlashib turamiz xudo xohlasa sizlarni loyihanglarga uzoq umr tilaymiz rahmat rahmat chunki ko'p yaxshi niyat bilan boshlagan do'stlarimiz ukalarimizni ko'rdik u yoki bu holat bo'ladiyu yo moddiy yo bir tashkiliy yo jamoa nuqtai nazaridan yarim yo'lda qolib ketgan ko'p loyihalarni ko'rdik man juda xohlayman sizlarni pdkas umri uzoq bo'lsin rahmat infaktordan ham ko'ra kerak bo'lsa muxlisi ko'p bo'lsin chunki hasan akam doim aytadilar diskotekalar ko'paygandan ko'ra mana shunaqa ilm tarqatadigan loyihalar dargohlar ko'paygani yurtimiz uchun yaxshi hammamizni niyatimiz shu şu, o'shaning uchun sizlarga kadr ortida xizmat qilayotgan jamoangizga omad tilaymiz alloh ajrini ko'paytirib bersin bu dunyoda ham oxiratda ham katta rahmat do'stlar shu bilan mana bugungi avlo podkastimiz nihoyasiga yetdi hammangizga katta rahmat sog' bo'ling salomat bo'ling